Nabi akamiz mehmonimiz bo'ldilar va ularni chaqirdik. Aynan bular $98,000 grant yutib, aynan shu universitetga tahsil olib kelganlar. Nabi aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Rahmat. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Karantinlar qalay o'tyapti? Karantinlar uyda mana nima deydi? Hammaga kelgan bir to'y deydi-yu, o'sha bilan uyda karantinda o'tiribmiz bolalar bilan. Ayni paytda distansion ishlab turibmiz. Yaxshi. Biza endi ko'rgan bo'lsangiz kerak, bizada hozir yoshlarimizga karantin paytida unumli foydalanib, ko'proq ilmimizni bersa, ko'proq grantlar haqida, ko'proq qanaqa vizaga topshirishlar haqida, har bitta davlatdan oldingisi, masalan, Avstraliya va Qatarda grantli yutgan yoshlarimiz o'zlarini kerakli va juda muhim maslahatlarni berishdi yoshlarimizga. Va sizni ham xohlardik, o'zingizda tajribangizdan kelib chiqib, aynan 98,000 ni qanaqa yutgansiz, 98,000 ni yutish uchun nimalar qilganligingiz juda ham muhim. Hozir yoshlarimizga anaqa YouTube kanalimizga, onlayn webinarimizga kirishgunlaricha o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz, qayerdansiz va qayerlarda o'qigansiz, shu haqida informatsiyalar berib tursangiz, keyin sekin savollarni boshlaveramiz. Sababi uje savollar boshlandi, o'zi to'g'rirog'i. Faqat boshida o'zingiz haqingizda bir gapirib o'tsangiz. 2016-yilda Jorj Washington universitetida MBA yo'nalishi bo'yicha hujjat topshirganman. O'shanda universitet tomonidan berilgan merit based, ya'ni yaxshi o'qiganligi uchun beriladigan yoki yaxshi natijalarga erishganligi uchun beriladigan scholarship bor. O'shani yutib olganman. Merit based scholarship Jorj Washington universiteti yoki boshqa yuqori o'rindagi universitetlarda asosan top 5-6% talabalarga beriladi. Taxminan biz o'shanda 90 ta bola bo'lgan bo'lsak, demak bir 5 kishiga merit based scholarship berilgan. Lekin qiziq tomoni shundaki, universitet merit based scholarship bergan, kimga berganligini har doim tutadi. Ya'ni balkim studentlar yoki o'qituvchilar tomonidan o'zbekcha aytganda nima bo'lmasdi, bosim bo'lmasligi uchunmi? Biz eslayman, Xalqaroda o'qiyotganimizda ko'pincha bolalarga nisbatan o'qituvchilar tomonidan aytilardi. Sen grantga kirgansan, yaxshi o'qishing kerak degan tamg'ani deganda 4 yil ko'tarib yurish kerak bo'lardi-da. Shunaqa bosim bo'lmasligi uchun. Ya'ni maktabda, universitetda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida o'qiganman. Xalqaro iqtisodiy munosabatlar yo'nalishi bo'yicha iqtisod. 4 yil o'sha yerda o'qiganmiz. Maktabda Surxondaryoda, Termiz shahrida o'qiganman. Undan keyin o'sha Toshkentda o'qishni davom ettirib, bu yerda faoliyatimizni davom ettirganmiz. Rahmat. Nabi aka, qarang, hozir siz aynan merit based scholarship haqida gapirdingiz. Sababi juda ham ko'p talabalarimiz aynan O'zbekiston rivojlanayotgan davlat bo'lganligi sababli aynan scholarshipni bizaga need based deb beradi. Juda ham ko'p, masalan, agar ikkita scholarship olsa, bittasi merit based, bittasi need based. Men o'zim tajribamdan kelib chiqamanki, 90% talabalarimiz asosan need basedda olinadi, ya'ni moliyaviy ahvoli qiyin holat bo'lganligi sababli beriladi. Lekin aynan aqlli bo'ladimi, ya'ni puli ko'p bo'ladimi, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar eng aqlli insonlarga moliyaviy tarafiga qaramasdan merit based beriladi. Aytganingizdek, bu o'sha universitetda 5 ta 6 ta odami yokida 1-2% odami oladi. Aynan shunga erishish uchun nima qilgansiz? Merit based scholarship nisbatan challenging deyiladi, ya'ni nisbatan qiyinroq, uni uzoq tayyorgarlik ko'rish kerak bo'ladi. Ba'zi hollarda 1 yil ham kamlik qilishi mumkin deb o'ylayman. Shuning uchun talabalarga bir necha yil oldin o'zi boradigan universitetlarni taxminiy ro'yxatini tuzib qo'yib, ularning talablaridan kelib chiqib, bir necha yil o'sha yo'nalishda ishlagan bo'lishi kerak. Hatto bir do'stimiz bor edi, o'sha ya'ni xalqaro iqtisodiy munosabatlarni tugatgan bir do'stimiz, o'zi oddiy mutaxassis bo'lib ishlardi-da. Top 10 talikda yoki Ivy League'dagi universitetga kirmoqchi bo'lganda, to o'zi ishlab turgan joyda menejer lavozimiga yetguncha kutgan. Hamma hujjatlari tayyor bo'lgan, lekin ishlab turgan joyda menejer lavozimiga yetguncha kutgan. Chunki buni ahamiyati juda katta. Ya'ni merit based scholarship olganingizda topshirmoqchi bo'lsangiz, academic achievements va professional achievements degan narsa bor. Ya'ni
universitetda yaxshi o'qigan bo'lishingiz kerak va ishxonada yetuk bir mutaxassis, ya'ni boshqaruv lavozimida ishlagan bo'lishingiz kerak. MBA ga topshirmoqchi bo'lsangiz, o'sha 2 yillik tajriba kerak bo'ladi. Eng muhim narsalardan bittasi bu tajriba. Ya'ni sizni MBA yo'nalishida o'qiyotganligingizda tajribangiz qolgan siz bilan birga kirgan talabalarga bir tajriba almashishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Chunki MBAda dunyoni har xil odatda dunyoni har xil burchaklaridan kelgan talabalar bo'ladi va ular o'zaro bilim va tajriba almashishiga bir imkon beradigan bir dastur desak bo'ladi. Endi asosiy narsamiz bu tajriba bo'lgandan keyin undan keyingi ahamiyat qilinishi kerak bo'lgan narsalar bu academic achievementlar. Ya'ni bunga GPA, ya'ni maktabda o'rtacha universitetda o'qigan ballari 90% dan yuqori bo'lishi kerak. Agar GPA ga o'tkazadigan bo'lsa 3.6 dan yoki o'rtacha oladigan bo'lsa 90% dan yuqori. GMAT-dan, ya'ni universitet talabadan kelib chiqib GMAT-dan yuqori baho olgan bo'lishi kerak. Bu ham 85-90% atrofida bo'lishi kerak ahamiyatli narsalardan. GMAT bilan GPA to'g'rilangandan keyin endi universitetlarni juda qattiq o'rganishingiz kerak. Universitetlarni o'rganib, ularni culture deydi, ya'ni madaniyatidan kelib chiqib, o'zingizni o'sha universitetga mosmi, mos emasligingizni o'zingiz o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi va shuni natijasida application essaylar bo'ladi, ya'ni insholarni universitetga kirish uchun insholarni o'sha asosida yozishingiz kerak bo'ladi. Application essays tayyor bo'lgandan keyin universitet albatta sizni hamma hujjatlaringiz ichida application essays, GMATingiz, keyin tajribangizni ya'ni resume deyiladi, resume yoki CVni chiroyli qilib yozib topshirishingiz kerak bo'ladi va undan keyin ba'zan bitta, ba'zan ikkita recommendation letter, ya'ni tavsiyanoma, balkim bitta akademik professoringizdan bo'lishi mumkin, bittasi ishlab turgan ishxonangizda sizga to'g'ridan to'g'ri mentor bo'lib ishlagan odam tomonidan tavsiyanoma talab qilinadi. Ko'pchilik so'rab qoladi, men IELTS'im bor 8-9 deydi. Albatta 8-9 IELTS yaxshi, lekin men bir narsaga e'tibor urg'u berib o'tgan bo'lardim. Menimcha 7 IELTS nafaqat bakalavr, balki MBA uchun ham yetadi. Uning uchun ko'p uni orqasidan o'zini nima deydi, qattiq urintirib qo'yishi shart emas. Qolgan sohalarini, qolgan jabhalarga e'tibor bergan ma'qulroq. Bo'lsa ham o'sha bizani Edu-Action kanalimizda, Factor kanalimizda o'sha 100 dan oshiq odamlar tomosha qilib, o'zlarining savollarini berib o'tishyapti. Aytishyaptiki, $98,000 grantni qabul qilganlar. Ya'ni ko'p insonlarimiz bilmaydi, bu o'qishingizga to'langanmi yo shu bo'yicha распределение deyiladi, ya'ni bo'lib bersangiz, ya'ni 98,000 ning ichida nimalar cover qiladi? 98,000 bu 2 yilga berilgan tuition, ya'ni o'qish pulini nima qiladigan, qoplaydigan scholarship hisoblanadi. Ya'ni 4 ta semestrga bo'lingan bo'ladi. Agar 98 to'rga bo'lsak 23 ming atrofidan har bir semestrga beriladi. Lekin merit based bo'lganligi uchun bu yerda dekanatni, ya'ni o'zbekcha o'zimiz tilida aytgan dekanatni talabi bor. Sizni GPA'ingiz 3 dan pastga tushib ketmasligi kerak. Ya'ni agar bizani foizga o'tkazadigan bo'lsa 75-80% dan o'rtacha umumiy bahoyingiz tushib ketmasligi kerak bizning universitetda. Lekin ba'zi universitetlarda 3.2 GPA qo'yib qo'yadi, ya'ni bu degani 80 dan yuqori bo'lgan GPA talab qilinadi. Bu narsa har bir semestrda tekshirib boriladi. Misol uchun birinchi semestrda 3 GPA bilan yopdingiz, keyingi semestr uchun scholarshipingiz saqlanib qoladi. Ikkinchi semestrni 3 GPA bilan yopdingiz, undan keyingi semestr uchun saqlab qolasiz. Uchinchi semestrda GPA'ingiz 3 dan pastga tushib ketdi, 208 bo'ldimi, 4-semestrdagi scholarshipingizni oldirib qo'yishingiz mumkin. Dekanatni bunga haqqi bor. O'shaning uchun sizni scholarship, ya'ni merit based scholarship bergandan keyin unga mos bir talaba bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni qolganlarga o'rnak bo'lishingiz kerak bo'ladi. Buni ahamiyati juda katta. Mijon aka eshitilyapmi? Xo'p, Nabi aka, meni eshityapsizmi? Mijon aka,
nimasi Mani eshityapsizmi? qoldilar. Men u davom ettiraman bunda. Endi universitetni tanlashda eng muhim ahamiyatlarga e'tibor berish kerak bo'lgan ahamiyatlardan bittasi universitetni joylashgan o'rni haqida gapirib o'tmoqchiman. Balkim bu haqda savol ham bo'lib qoladi, lekin o'zimning tajribam bilan kelib chiqib, universitetning joylashgan o'rni juda muhimligi haqida gapirib o'tmoqchiman. Agar siz ma'lum bir universitetni tanlaganingizdan keyin u universitetni joylashgan o'rnini, ya'ni kelajakda o'sha universitet atrofida joylashgan katta yirik kompaniyalarni universitetga yaqinligini o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Buni ahamiyati nimada? Chunki o'sha kompaniyalarda ertaga o'qishni bitirganingizdan keyin eshitayotgan bo'lsa, bo'ldi. Hozir men endi nimaga e'tibor qaratishni boshladim? Universitetlarni joylashgan o'rni haqida. Bu haqda savol berishingiz kerak edi. Siz yo'qolib qolganingizga shu haqida gapirishni boshladim. Universitetning joylashgan o'rni kelajakda kasb tanlashda ahamiyati haqida gapirmoqchi bo'lib turdim. Albatta. Qanaqa tayinlanganingiz va necha ball olganligingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. GMATni ahamiyati juda katta bo'ladi, chunki merit based bo'lganligingiz uchun sizni har bir mezon bo'yicha tekshiradi. Ya'ni GMAT olgan ballingiz. Men o'zimda GMAT 700 ball bo'lgan. Bu o'sha o'zim topshirgan George Washington universitetidagi average, ya'ni o'rtacha balldan ancha yuqori bo'lgan. George Washington universitetida o'sha paytda 650 o'rtacha GMAT hisoblangan. O'shani hisobga olib George Washington universiteti tanlovlarimdan bittasi bo'lgan. Aslida o'zi 5 ta universitetda topshirganman. Endi hamma nimalarda nima deydi? Tavsiyalardan foydalangan ravishda shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim. O'zimga juda ko'p foyda tekkan, ya'ni savol-javoblarga ishlatgan bitta nima veb-sayt bor. gmatclub.com degan. Asosan o'sha 100 taga kiradigan universitetlarni bitirgan yoki unga topshirmoqchi bo'lgan talabalar o'tirib o'zaro forumda suhbatlashishadi, bir-biriga savollar berishadi. O'sha yerda bitirgan universitetlarni bitirgan talabalar ham o'tirishadi, qolganlarga maslahat berish uchun. Asosan hammasi tekin, hech qanaqa nimasi yo'q, pullik nimasi yo'q. gmatclub.com deyiladi. O'sha yerdagi tavsiyalar asosida, ya'ni u paytlar ma'lumotlar juda kam edi, ya'ni 2012-yilda o'zi tayyorgarlik boshlaganman. Oradan 4 yil o'tib kirganman. Sababi har xil, endi oilada ham, boshqada ham o'zgarishlar bo'lib turgan. O'sha orada farzandli bo'lganmiz, boshqa bo'lgan, oilaviy o'zgarishlar bo'lgan. gmatclub.com da tavsiyalardan bittasi universitet tanlaganda 3 ta narsaga e'tibor qaratish kerakligi haqida yozilgan. Ya'ni birinchisi Dream universitetlar, Target universitetlar, Safety universitetlar. Ya'ni Dream universitetlar kirish xohlaysiz, lekin kirishga ko'zingiz yetmaydi. 700 ball olgansiz, u yerda o'rtacha ball o'zi 710 bo'lishi mumkin. Targetlar kirishga kuchingiz yetadi, lekin baribir xavotir bor ko'nglingizda. Ya'ni 700 GMATingiz 700 bo'lsa, u yerda o'rtacha GMAT 700 bo'lishi mumkin. Endi safety school'lar deyiladi. Safety school'lar bu ishonch bilan ayta olasiz, kira olasiz bu universitetlarga. Buni tekshirib ko'rish uchun har xil platformalar bor. Adashmasam, bittasi 800 GMAT degan veb-sayt bor edi. O'sha yerda GPA'ingizni, tajribangizni va olgan GMAT ballingizni kirgizsangiz, sizga tavsiya qiladigan universitetlar beradi. O'sha tavsiya bo'yicha George Washington universitet menda Safety universitet edi. Ya'ni men bilardim, ishonch bilan ayta olardim George Washington universitetida scholarshipdan kira olishimga. Bundan tashqari Georgetown universitetiga, Smith Business School'ga, American University'ga topshirganman. Bu universitetlar har xil reytinglari bo'yicha bir-biridan farq qiladi o'rni. O'shaning uchun ularning ichida eng ko'p scholarship berganligi George Washington universitetida. Qolgan universitetlardan ham admission olganman, ulardan ham qabul xati olganman, lekin 100% scholarship faqatgina o'sha paytda George Washington universitetidan bo'lganligi uchun oxirgi qarorim George Washington universiteti bo'lgan. Javobingiz uchun juda ham rahmat. Hozir bizga juda ham ko'p yoshlarimizga savollar berishyapti. Ularni sortirovka qilyapman.
va ba'zida shunaqa savollar berilyaptiki, уже Nabaka bu savollarga javob berdilar va ketma-ketlikda qo'yyapmiz savollarni. Aynan o'sha hozir ketmoqchi bo'layotganlar bilamizki, masalan, hozirgi aytib o'tganingizdek Ivy League'ga xohlashadi, lekin u competitionda yutib chiqish imkoniyati kamroq bo'ladi. Даже Ivy League bo'lgani bilan yokida 50 taliga kiradigan universitetlar bor. U yerda o'sha xalqaro studentni ya'ni imkoniyati ko'p bo'ladi. Ya'ni o'qishni bitirgandan keyin boshqa yaxshi ishlar topishlarga. Shu haqida gapirib o'tsangiz, ya'ni universitetda yoshlarimiz qanaqa tanlaganlari ma'qul? Ancha savolingizni eshita olmadim, chunki nimagadir ovoz eshitilmayapti. Mikrofonni tekshirib olasizmi? Nimaga? Ozgina qotdi menimcha. Kirib chiqadi. Savolni takror oling. Ha, meni eshityapsizlarmi? Nabaka eshityapsizmi? Nabaka. Takror oling savolingizni. Nabakam eshityaptilarmi meni? Anaqa? Muhiti, o'qish muhiti Amerikada O'zbekistondan farq qilishi haqida hammamiz bilamiz, lekin menga yoqqan eng bitta jihati bu universitetlarda asosan student centric bo'lishligi menga yoqqandi. Ya'ni o'qituvchi bilan yoki professor bilan talaba odatda bitta bir xil darajada bo'ladi. Ya'ni o'qituvchi yoki professor o'zini sizdan yuqori tutmaydi. Hech qachon bu narsani kuzatmaysiz. Chunki va erkin bo'la olasiz. Leksiya paytida ham, seminar paytida ham erkin bo'la olasiz yoki undan tashqarida ham. Bemalol o'qituvchingiz bilan dars tugagandan keyin chiqib tushlik tanovul qilishingiz mumkin yoki birga choy ichishingiz mumkin, kofe ichishingiz mumkin. Mana shu narsani shu jihati menga ko'p yoqqan. Ya'ni student centric environment deyiladi. Asosan o'qituvchi bilan yoki professor bilan talaba o'rtasida hech qanaqa to'siq bo'lmaydi. Buni keyinchalik sizga qo'l kelishi albatta qo'l keladi, chunki ertaga universitet bitirganingizdan keyin ishga kirganingizda sizga to'g'ridan to'g'ri bo'lgan menejer odamga ham qo'rqmasdan bemalol uning xato va kamchiliklarini ayta olishingiz mumkin. Bu kompaniyani, siz ishlab turgan kompaniyani rivojiga katta rol o'ynaydi. Ya'ni menejer har doim haq degan tushunchadan yiroq hamma. Bu karyeringizda ham juda ko'p asqotadi. Ya'ni sizga menejer bo'lgan odam vaqt o'tib sizni qo'lingizdagi ishchiga aylanib qolishi mumkin. Chunki free competition deyiladi. Hech qanaqa to'siqlarsiz hamma bilan musobaqalashib olasiz. Uydaga qaytib javob uchun kattakon rahmat. Keyingi savollardan biri, hozir yoshlarimiz so'rashyaptiki, aynan grant yutayotganda ko'plarda tushunmovchilik bo'ladi. Ya'ni grant bor, scholarship bor. Ularni farqi haqida biror aytib o'tsangiz. Grant bilan scholarship ko'pchilik menimcha interchangeable deyiladi. Bir-birini o'rnini almashtirib ishlatsa bo'ladi degan termin hisoblanadi, lekin baribir u bir-biridan farqli jihatlari bor. Ya'ni scholarship asosan universitet tomonidan berilgan bo'ladi. Ya'ni scholarshipning o'zi ikkiga bo'linadi. Merit based, need based. Merit based yaxshi o'qigan talabalarga, boya yuqorida aytib o'tgan yuqori GPA ga ega, tajribasi, menejerlik sohasida ishlagan, tajribasi 3 yildan ortiq va yuqori jimatga ega bo'lgan talabalarga beriladi. Need based shu universitetning hamma talablariga to'g'ri keladi-yu, lekin merit based ga yetmaydi. Faqat moliyaviy jihatdan imkoni pastroq bo'lgan talabalarga beriladi. Endi grantlar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, grantlar odatda universitet tomonidan berilmaydi. Grantlar odatda external fund deyiladi, ya'ni tashqi jamg'armalardan beriladi. Bularga World Bank, Jahon banki bo'lishi mumkin,
bularga Osiyo taraqqiyot banki bo'lishi mumkin yoki universitetda homiylik qiladigan boshqa tashkilotlar bo'lishi mumkin. Balki Amazon yoki IBM o'zi homiylikka olgan universitetlar bo'lishi mumkin. Ular grant ajratishi mumkin. Endi grantni nima scholarshipdan farqi, grant odatda endi o'zim tajribamni kelib chiqib aytaman, nisbatan qiyinroq bo'ladi. Ya'ni o'tgan safar ham Omadbek menimcha aytib o'tdi, Avstraliya Melbourne universitetida Osiyo taraqqiyot banki tomonidan bir dona grant ajratilgan ekan degandi-da. Lekin bir dona grantga minglab talabalar topshiradi. O'sha jihatdan va o'sha nimalarni o'rganib chiqqan holda scholarshipni ko'pchilikka tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni merit based scholarship. Bu balkim jang paytida qiyin bo'lishi mumkin, lekin hayotda ko'p qo'l keladi. Ya'ni tayyorgarlikda GPA ni ko'tarishda yoki jimatlikda ko'tarishda 5-6 oy qiynalishingiz mumkin, lekin universitetga kirib olgandan keyin ancha yengil bo'ladi. Biz bilamizki, Nabi aka, biz bilamizki, hozir o'sha Amerikaga borishda koronavirus tufayli imkoniyatlar hozir cheklangan. Ya'ni vizalar yopiq yoki boshqa narsalar bo'lyapti. Har xil holatlarga duch kelyapti. Yoshlarimizni bunga hozir o'zingizni tavsiyalaringiz qanaqa? Chunki bilamizki, mana hozir sentyabr oyiga bormoqchi bo'lgan studentlarni уже application prosessi даже yopilgan. Ya'ni ular koronavirus boshlanmasdan oldin уже applicationlarni topshirib bo'lishgan. Lekin shu holatda ham nimalar kutilyapti? Agar xabaringiz bo'lsa yoki informatsiyalar bo'lsa, bolalarimizga, yoshlarimizga aytib o'tsangiz. Ya'ni sentyabrdan o'qish imkoniyati, ochilish imkoniyati qanchalik haqiqatga yaqin? Hozirgi pandemiya davrida endi bu agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, bir Black Swan event degan bir maqola yozdim. Black Swan event degani ya'ni kutilmagan hodisa, kutilmagan katta hodisa, ya'ni dunyo iqtisodiyotiga yoki boshqa narsaga jiddiy ta'sir qiladigan hodisa. Bu koronavirusni hech kim kutmagandi. 2020-yil boshida bo'lishini hech kim kutmagandi. Dunyo hamjamiyati deysizmi, universitetlarda hech kim kutmagandi va hech kim tayyor emas edi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan koronavirus boshlanishidan oldin ko'pchilik universitetlarda talabalar saralanib olinib bo'lgandi. Ya'ni deylik, hech bo'lmaganda 70% talabalarini 2020-yil uchun saralab olib bo'lgandi. Qolganlar ham, qolgan 30% ham hujjatlarini topshirib bo'lib, intervyulardan o'tib bo'lib, balkim natijalarni kutib o'tirgandi. Hozir shunaqa bir shogirdlarimizdan bittasi yaqinda Smith Business Schoolga o'qishga qabul qilindi. 100% scholarship bilan uni ham tabriklab o'tamiz. Ismini aytmaganimiz ma'qul, o'zidan so'ramadik. O'sha talabalar orqali olgan ma'lumotimga qaraganda, bu yilgi agar koronavirus davom etadigan bo'lsa, xalqaro talabalar uchun distansionniy ochilish ehtimoli bor. Ya'ni siz universitet qabul qilgan, sizga grant bergan, scholarship bergan, sizga bitta o'rin ajratilgan. Universitet tomonidan sizga o'zini platformasi bo'ladi, hamma universitetning o'zining platformasi. Open source bitta Moodle'ga o'xshagan platforma bor. Bizda Blackboard degan platforma bor. O'sha orqali darsliklarni, ya'ni recorded leksiyalarni eshitib borasiz va topshiriqlarni vaqtida onlayn topshirib tursangiz, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Vizangizni keyinchalik balkim deylik 2020-yil oxirida agar pandemiyadan eson-omon qutulib olsak, 2021-yil boshida bemalol vizangizni olib, ikkinchi semestrda o'qish davom ettirishingiz mumkin. Menimcha bu juda ham bo'lishi mumkin emas. Juda ham aniq javob berdingiz. Sababi haqiqatdan ham biz hozir universitetlar bilan ishlayotganimizda aytib o'tishyapti. Agarda ochilmaydigan holat bo'lib qolsa-yu, sizlar viza yutib, grant olgan bo'lsanglar, sizga уже email keladi. Ya'ni sizda variant, ya'ni onlayn ta'limni o'qib turish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni 1 yilga to o'sha aeroportda, samolyotda uchib, vizalar olgandan keyin 2-yilga borish imkoniyatingizga ega bo'lasiz, lekin 1-yilingiz haqiqatdan ham o'sha onlayn tarzda o'tish ehtimoli ham bor. Keyingi savol, hozir Nabi aka ko'ryapmizki, yoshlarimizni nima soha tanlashni bilishmaydi. Ya'ni juda ham ko'p yoshlarimiz aytadiki, masalan, inyazga kiradida, lekin umuman boshqa narsani xohlayotgan bo'ladi. Masalan, nega inyazga kirding desangiz, u aytadiki, men o'qimoqchiman, diplom olmoqchiman, bu yerga kirish oson deyishadi, yoki
bitta talabamiz umuman diplomatiyaga kiradida, lekin IT sohasi bilan shug'ullanadi yokida teskarisi. IT sohaga kirgan odam diplomatiya bilan shug'ullanadi. Ya'ni hozirda, kelajakda qaysi sohalar, ya'ni majorlar yoshlarimizga imkoniyat yaratadi, ya'ni xalqaro darajada imkoniyat yaratadi. Ya'ni shu sohani o'qisa, xohlagan davlatda talab bo'ladi yoki xohlagan imkoniyatga ega bo'ladi degan xulosa qilsa bo'ladi. Shu bo'yicha ham tavsiyalaringizni bersangiz. Bu juda qiziq savol, chunki ko'pchilik o'zimiz ham talaba bo'lganmiz, yosh bo'lganmiz, boshimizdan o'tkazganmiz bu muammolarni desak ham bo'ladi. Bu savollarni javobini topishimiz ko'pincha qiyin bo'lgan. Shu o'rinda bitta yaqin o'rtog'imizni haqida gapirib bermoqchi edim. Wall Streetda 2 yil ishlagan, o'zi yuqori universitet o'rinda turadigan universitet bitirgan. Butun umr o'sha Wall Streetda ishlashni orzu qilgan va o'sha Gollivud filmlari orqali Wolf of Wall Street degan kinolar bo'lgan. Shunga o'xshagan kinolarni ko'rib, butun umr Wall Streetda ishlashni orzu qilgan. U o'zini tasavvur ham qila olmasdi Wall Streetsizda. O'sha yuqori o'rinda turgan universitetni bitirdi, 4 yil davomida bakalavrni bitirib, moliyachi bo'lib, broker bo'lishni orzu qilardi. Keyin Wall Streetga ishga kirdi. Ishga kirgandan keyin oradan yillar o'tib, 2 yillar o'tib, Washingtonga, ya'ni Washingtonda o'zim yashagan shaharga qaytib keldi. Aytdim, Wall Streetga odamlar borishni orzu qiladi-ku, nimaga sen qaytib kelding desam, aytdiki, o'zi raqamlarni hisoblashni, birja sotib olishni, aksiyalarni sotib olishni, obligatsiyalarni sotib olishni va foyda qilish qiziqaman dedi. Lekin ish muhiti menga to'g'ri kelmas ekan. Ya'ni Wall Streetda o'zingiz bilganingizdek, moliya kompaniyalari ko'pchiligi Gonkongdan tanlayotgan bo'ladi yoki London birjada birja yopilishi kerak bo'ladi. O'sha vaqtlarga hisobga olib ko'pchilik overtime ishlaydi. Ya'ni kechqurun 10, 11, 12 gacha ham qolib ketishi mumkin. Har doim bosim ostida ishlaysiz. Ertaga 9 ishga borgan bo'lasiz, yana balki 9-10 gacha, ya'ni birjani yopilishiga qarab, boshqa endi 3 ta birja bo'lganligi uchun, markazi bo'lganligi uchun, ya'ni Gonkong, London, New York bo'lganligi uchun, ular bilan o'zaro birga ishlaganligingiz uchun kechgacha ishlashga majbur bo'lasiz. Undan tashqari, o'zingizning menejerlaringiz tomonidan bosim juda yuqori bo'ladi. Ya'ni loss and profit bu o'yiniga o'xshaydi-da endi. Birja bo'lgandan keyin aksiyalarning tushib ketishi bor, ko'tarilib ketishi bor. O'shadan har doim nazorat olib turgan bo'lishingiz kerak. O'sha muhit yoqmaganligini, ya'ni unga kech ishlash yoki to'g'ridan to'g'ri menejerlar tomonidan bo'lgan bosim yoqmaganligi tufayli o'sha Wall Streetdagi ishini tashlab keldi. Endi bu misoldan nima demoqchiman? Ko'pchilik boya aytganingizdek, kelajakda nima kasb qilishini odamlardan eshitib, o'rtoqlardan eshitib, orzu qilishadi. Lekin men bu qiyin, lekin qiyin bo'lsa ham hech bo'lmaganda 10 yil keyingi hayotini tasavvur qilib, o'shanga reja tuzgan ma'qulroq deb o'ylagan bo'lardim. Ya'ni qaysi ma'noda? Siz agar bu yil bakalavr topshirmoqchi bo'lsangiz, qaysi kompaniyada ishlashni orzu qilasiz? Birinchi o'shandan boshlash kerak bo'ladi. Misol uchun Amazonda oladigan bo'lsangiz, Amazonda ishga kirmoqchi bo'lsangiz, hozir Google'da ma'lumotlar yetarli. Amazon asosan qaysi kasb sohalarini ishga olmoqda hozirgi kunda. O'sha misol uchun hozirgi kunda eng katta talab bo'lganlardan bittasi developerlardan tashqari data analystlarni bo'lgan talab juda oshib ketgan. Ya'ni consumer behaviorlarni o'rganish uchun, ya'ni data analyst degan sohani misol uchun Amazonda ishlashni orzu qilasiz. Deylik, endi Amazonda headquarteri qayerda joylashgan? Amazonda headquarteri adashmasam Seattle bilan ikkinchisi hozir Virginiyada ko'chib keldi. Ikkita headquarteri bor. Demak, asosan Seattle yoki Virginiya, Arlington atrofidagi universitetlarga e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. O'sha universitetlarda data analysis dars beradigan nima deydi, kasblarga e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda IT sohasi rivojlanganda ko'pchilik talabalar aytib o'tishadiki, hamma narsani onlayn o'rganib qo'ysam bo'ladi. O'zim developer bo'lib olaman, o'zim programmist bo'lib olaman yoki o'zim finansist bo'lib olaman. Universitetga borishim shartmikan degan savollar o'zimga ham ko'p berishadi. Shu o'rinda men aytib o'taman, universitetda o'sha biz bilgan traditsion bilim berish nimasi dan tashqari hozirgi kunda universitet asosiy networking platformaga aylanib ulgurgan. Ya'ni u yerdagi muhit, u yerdagi talabalar, u yerda siz bilan birga ishlagan talabalar, sizga dars bergan professorlar bilan
o'rnatgan munosabatlaringizni ahamiyati kelajakda kasb tanlashingizda juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun har doim on campus yoki off campus deganda har doim on campus deb javob bergan bo'lardim. Adashmasam savolingizga javob bera oldim. Yana qo'shimcha qilib bitta shu savolga qo'shimcha qilib so'ramoqchiman. Mana bilamizki, ko'p yoshlarimiz Amerika bo'ladimi, Angliya bo'ladimi, umuman qaysi davlatda tanlashligidan qat'iy nazar, aynan o'qishni bitirgandan keyin xalqaro korxonalarga ishga kirib, ya'ni O'zbekistonga qaytmaslaridan oldin baribir 2-3 yil xalqaro firmalarga ishlashni xohlashadi. Men bilamanki, George Washington universitetini bitirganingizdan keyin esimda bor, bundan taxminan 2 yil avval adashmasam, siz bilan Washingtonda ko'rishgan edik. Aynan investitsion kompaniyada ishlayotgan edingiz. O'sha bo'yicha o'sha xo'jayinlaringiz bilan, o'zingiz bilan suhbat qilib, o'z fikrlaringizni ulashgan edingiz. Ya'ni yoshlarimizda ham xuddi shunaqa holat bo'ladi. Ya'ni universitetni bitirgandan keyin albatta 1-2 yil xalqaro, ya'ni xalqaro darajadagi korxonalarda tajriba orttirib, keyin boshqa narsani o'ylashi yoki O'zbekistonga kelib uylanish bo'ladimi yoki boshqa firmalarga kirish bo'ladimi yoki hattoki o'zini biznesini ochmoqchi bo'lsa ham baribir xalqaro tajriba juda ham katta yordam beradi. Shu bo'yicha ya'ni gapirib o'tsangiz. Bu o'rinda aytib o'tishim kerakki, o'qishni bitirishi o'zi ko'pchilik aytadiki, o'sha top universitetga kirib olsam, bu o'sha sayohatimning oxiri deb o'ylashadi. Ya'ni maqsadim oxiri shu deb o'ylaydi. Aslida bu o'sha siz xohlagan Ivy League universitetlari bo'ladimi yoki ustalik universitet bo'ladimi? Bu siz boshlamoqchi bo'lgan sayohatingizning boshi o'zi. Ya'ni universitetga kirib olish eng osoni deb aytsam ham bo'ladi. Mana shu katta yo'lga chiqqaningizda siz o'ylaysiz, jimat qiyinroq deb o'ylaysiz. Rezyume qanaqa yozaman, application essay qanaqa yozaman. Hayotdagi asl undan keyingi bo'ladigan to'siqlar bundan ham qiyinroq deb o'ylayman. Ya'ni universitetga kirib olgandan keyin ayniqsa xalqaro studentlarga bitta tavsiya bergan bo'lardim. Universitetda hech bir kunini behudaga sarflamang. Chunki bakalavr bo'lsa 4 yil, magistratura bo'lsa 2 yil davomida bu juda qisqa muddat, juda tez o'tib ketadi. Har o'sha boshlagan universitetga kirgan kuningizdan boshlab akademik advisorlar bilan suhbatlashing. Ya'ni o'zingiz tanlagan sohani ahamiyati qanchaligi bo'yicha har kuni suhbatlashing. Universitet dars tugagandan keyin o'sha atrofda joylashgan korxonalar, yirik korxonalarni xodimlari, ya'ni ishdan chiqib choy ichadigan, kofe ichadigan joylariga borib, ular bilan tanishishga harakat qilishingiz kerak. Ya'ni bu keyinchalik bu networkingga juda katta rol o'ynaydi. O'sha korxonalarda taklif qilingan internshiplar, ya'ni tajriba almashish praktika deydi ruschada. O'sha internshiplarga topshiring. Bo'sh vaqtlaringizda ularga o'sha praktika orqali, ya'ni internship orqali ularni korxonasiga yordam bering. Sekin birinchi semestr, ikkinchi semestr, uchinchi semestr o'tgandan keyin siz juda katta bagaj egasi bo'lasiz. Ya'ni networking bo'yicha bagaj egasi bo'lasiz. Mana shu narsalarning ahamiyati juda katta bo'ladi keyinchalik ish topishingizda. O'zimdan kelib chiqadigan bo'lsa, eslayman 2016-yilda sentyabr oyida o'qishga kirganimizda leksiya bo'lib, sentyabr emas, sessiya yaqinlashib qolgan, ya'ni finallar yaqinlashib qolgan payt edi, noyabr oyida Xalqaro valyuta fondidan ayol kelib, endi chunki Xalqaro valyuta fondi bizning universitetimizga juda yaqin, 200-300 metr atrofida joylashgan binosi. Kelib leksiyani o'rtasida keldida hammadan uzr so'rab, bitta e'lonim bor edi deb professordan ruxsat so'radi. Keyingi hafta Xalqaro valyuta fondida Women in Banking degan tema bo'yicha, ya'ni ayollarni bank sohasida ishlashi bo'yicha katta konferensiya, xalqaro konferensiya bo'lishi haqida e'lon qildi va ularga 4-5 ta ko'ngillilar, volontyorlar kerakligi haqida e'lon qildi. Endi bu yog'i finallar, ya'ni sessiya yaqinlashib qolgan, bosim, birinchi semestr. Bir tomondan qo'rqasiz, 4-5 kun vaqtingizni bekorga deb o'ylaysiz, volontyorlik, ya'ni ko'ngilli bo'lib o'tkazib yuborishdan qo'rqasiz. Shunda kim qatnashishga rozi deganda bexosdan qo'l ko'tarib yuborganman. O'sha bir hafta davomida Xalqaro valyuta fondida ko'ngilli bo'lib xizmat qilganmiz. Lekin bu juda katta o'zim uchun networking bo'lgan. Ya'ni juda Xalqaro valyuta fondida
o'sha paytdagi adashmasam prezidenti bilan ham ko'rishdik, vitse prezidenti bilan ham ko'rishdik. Hammasi bilan ko'rishib, ular tomonidan oxirida bir haftadan keyin emaillar almashib, biznes kartalar almashib, ular bilan networking o'rnatganmiz. Xalqaro valyuta fondiga ishga kirmagan bo'lsam ham, u yerda tanishgan odamlarim orqali boshqa korxonalarga tavsiyanomalar, recommendation referrallar deyiladi, referrallar olib, keyinchalik o'sha 72 Capital degan tashkilotga ishga kirganman. Va bu hammasi nimani orqasidan, ya'ni ko'ngilli bo'lib ishlaganimiz orqasidan, ya'ni maksimal harakat qilganmiz networking o'rnatishga, odamlar bilan tanishishga. Faqat o'qishni o'zi yetarli emas demoqchiman. Ya'ni xorijiy universitetga ketganda o'qishni o'zi yetarli bo'lmaydi. Manimcha uzilib qoldi yana. Mayli, kelgan mana shu joydan davom ettiradigan bo'lsak. Javobingiz uchun kattakon rahmat. Haqiqatda ham networkingni o'rni, ya'ni o'qishni bitirgandan keyin o'sha Assalomu alaykum, Toshkent shahar call center operator 18. Xo'p, Nabaka ma'lum bir sabablarga ko'ra internet pam beryapti, lekin o'sha haqiqatda siz aytgan networking juda ham katta rol o'ynashini o'zimni tajribamda ham ko'rganman. Ya'ni biz ham o'sha bakalavr universitetni bitirganimizda aynan debatga qatnashganim, aynan o'sha beta alpha psi fraternity bo'lardi, o'shalarga qatnashganimizda bizani ish topishimizga yoki kimdandir ustun bo'lishimizga yoki intervyuga chaqirilishimizga sabab bo'lgan. Keyingi savollarga o'tadigan bo'lsak, ya'ni bilamizki, ko'p yoshlarimiz o'sha hozir networkingdan tashqari viza proseslarida qiynalishni boshlashadi. Ya'ni ko'p talabalar F1 bilan boradi, F1 deydi, ya'ni F1 viza bilan borishadi va undan keyingi proseslar bor. Bilamizki, CPT bor, OPT bor, undan keyingi keladigan o'sha H1B deydi, o'sha viza turlari bor. Shu haqida ham gapirib o'tsangiz, ya'ni CPT ni qachon qiladi, keyin qachon OPT keladi va H1 ga qanaqa o'tish imkoniyatlari bor xalqaro talabalarimizga? Yaxshi savol berdingiz, chunki o'zim uchun eng qiyin muammolardan bittasi shu bo'lgan. Ya'ni bu haqda ma'lumotga ega bo'lmaganligim bo'lgan. Ya'ni universitetga kirguncha faqat universitetga qaysi boyagi top universitetga kirish haqida o'ylaganmiz. Qanaqa qilib u yerdan scholarship yutish haqida o'ylaganmiz. Qanaqa qilib GMAT topshirish yoki application essaylar yozish haqida faqat shunga bor e'tiborimizni qaratganmiz. Qarabsizki, universitetga kirgandan keyin boya aytganimdek, universitetga kirish bu sayohatni boshlanishi egandi.
oldingizda duch kelishingiz mumkin bo'lgan muammolar ko'p ekan. Yana boya aytganimdek, universitetga kirgandek hech qaysi kunini behudaga sarflamaslik kerak. Chunki birinchi semestrga kirdingiz sentyabr oyida, noyabr oyida 2 oydan o'tar o'tmas sizni yozgi internship uchun universitetga har xil yirik korxonalardan rekruterlar, ya'ni sizni yozgi internshipga olish uchun rekruterlar kela boshlaydi. Noyabr oyida siz hali O'zbekistondan ketganingizga 2 oy ham bo'lmagan, balkim hali ham o'sha culture shock deydi, shokdadirsiz, balkim tilda hali ozgina baryera bordir, lekin sizni yozgi internshipga rekrut qilishga yirik korxonalardan kelishadi. Misol uchun o'zimizda bo'lgan IBMdan kelishgan, Amazondan kelishgan yirik o'sha tech kompaniyalar, hamma moliyaviy korxonalardan kelishgan. Noyabr oyida buning uchun siz xalqaro talaba bo'lganligingiz uchun, ya'ni mahalliy studentlardan farqli o'laroq siz internshipga hamma hujjatlaringizni application, xuddi universitetga topshirganda application tayyorlaysiz, ya'ni rezyumingizni tayyorlaysiz. Kerak bo'lsa option essaylar yoziladi. Nimaga sizga bu internship kerak? Bu narsalarni topshirganingizdan keyin, o'tganingizdan keyin ba'zan 2 raund, ba'zan 3 raundlik intervyular bo'ladi. Ayni paytda intervyularga tayyorlanayotgan paytingizda yana academic advisors yoki career advisors bilan suhbatlashib CPT, ya'ni vizangizni qo'shimcha CPT, ya'ni ishlashga ruxsat beradigan ruxsatnoma bor. Agar CPTni o'z vaqtida, ya'ni fevral, adashmasam fevral oylarida CPTga topshirib o'z vaqtida, yo adashgan bo'lishi mumkin, balkim aprellar oylarida, esimda yo'q. CPTni o'z vaqtida topshirmasangiz, siz internshipni olishingizga qaramasdan ishlashga ruxsat bermaydi. Chunki siz xalqaro studentsiz, sizga ishlashga ruxsat yo'q. Bu narsalarni e'tibordan qochirmaslik kerak. Bu juda muhim narsalardan hisoblanadi. Endi birinchi semestrni tugatib oldingiz, eson-omon. Ikkinchi semestr boshladingiz. Yozdagi o'sha aytgan 3 oylik internshipingizni o'tkazdingiz. Internshiplar boya aytganimdek, top universitetlarning ahamiyati nima uchun kerak? Internshiplarda juda yaxshi to'lashadi. Ya'ni o'rtacha $40 $60gacha, ba'zi holatlarda Amazonda ishga kirganda balki $100 atrofida ham olgan bo'lishi mumkin soatiga. Ya'ni sizni o'zlarini xodimlari sifatida ko'radi. To'g'ri. Hech kim sizni ajratmaydi. Endi 3-semestr boshlandi, ya'ni 2-kursga o'tdingiz. 2-kursga o'tgan kuningizdan boshlab endi full time ishingizni topish haqida o'ylashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni endi qaysi korxonaga ishga kirishingiz mumkinligi haqida o'ylashingiz kerak bo'ladi. Bunda yana o'sha jarayon bo'ladi, ya'ni korxonalarni izlashni boshlaysiz. Agar yozda siz internship o'tgan korxona yoki kompaniya sizni yoqtirib qolgan bo'lsa yoki xalqaro studentlarning vizasini qo'llab-quvvatlay oladigan kuchi bo'lsa, o'sha korxonani o'zidan boshlaganingiz ma'qul. Balkim yozda ishlagan korxonangiz sizga yoqmagan bo'lishi mumkin. Endi boshqa universitet, boshqa korxonada izlashingiz kerak bo'lsa, bunda 2-yil sentyabr oyidan boshlab harakat qilishingiz kerak. Chunki noyabr oylarida, noyabr, dekabr, yanvar, fevral uzog'i juda ko'p korxonalar, ya'ni S&P 500 deydi, o'sha 500 taga kiradigan korxonalar o'zlarining ishchilarini olib bo'ladi. 1 yil oldin ishga olishni boshlanadi. Ishga olish jarayoni 1 yil oldin Amerikada boshlanadi. Xuddi o'qishga qabul qilingandek. Endi 2-kursingiz boshlangandan keyin yana o'sha qish mavsumiga kelib, siz OPT, ya'ni birinchi yozdagi internship uchun CPT kerak bo'lsa, endi OPT kerak bo'ladi. Ya'ni siz F1 vizasida borgansiz, F1 vizangizni o'zgartirish kerak bo'ladi. OPT, ya'ni ruxsatnoma deydi. OPT ruxsatnomasini beriladi. OPT ruxsatnomasi odatda talabalarga 12 oyga beriladi. Ya'ni 90 kun plus 3 oy plus keyin 9 oy degan. Nima bilan? Ya'ni 3 oy ichida ish topsangiz, o'qishib turganingizdan keyin yana 9 oy qolib ishlashingiz mumkin. Bo'lmasa, yurtingizga qaytib ketishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun sentyabr oyida, ya'ni 2-kursni sentyabr oyidan boshlab harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Yana o'sha jarayonlar, CV yuborasiz, tinmasdan essaylar yozasiz, har nimaga bu ish sizga kerakli haqida tushuntirish berasiz. 2-3 raundli intervyulardan o'tasiz va odatda o'rta statistika bo'yicha aytadigan bo'lsak,
ish topish uchun odatda xalqaro studentlar uchun adashmasam yuzlab applicationlar to'ldiriladi. O'zimda ham bo'lgan. Menimcha 100 dan ortiq rezyumelarni yuborganman har xil korxonalarga. Ba'zi joylarga ishga kirganimda ular men kutgan korxona bo'lib chiqmagan, ba'zi joylarda teskarisi bo'lgan. Shu jarayondan o'tish uchun yuzlab korxonalarga, kompaniyalarga ishga topshirib, ularning suhbatida bo'lasiz. Sizni ular suhbatdan o'tkazishadi. Mana shuning uchun sentyabr oyining ahamiyati juda katta. Nimaga qishga kelib, ya'ni fevral oylarida OPT ga hujjat topshirish kerak bo'ladi. Chunki yana o'sha gap, OPT ni o'zini 4 oy davomida ko'rib chiqishadi. Buni immigration office deyiladi. Immigration office o'zi buni 4 oy ko'rib chiqadi. Hozirgi kunda yangi hukumat bilan yana cho'zilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ertaroq topshirish kerak. O'z vaqtida OPT, ya'ni ishlash ruxsatnomani olishingiz kerak. Bu narsa bo'yicha istisnolar bor, ya'ni sistem yo'nalishi bo'yicha, ya'ni science, technology, engineering, math deyiladi. Bunga yaqinda finance and accounting oldindan bor edi, finance ham qo'shildi. Ya'ni mana shu sohalarda, mana shu majorlarda o'qigan talabalarga 12 oy emas, balki 36 oylik OPT beriladi. Ya'ni 3 yil davomida Amerikada qolib ishlashingiz mumkin. Boshqa yo'nalishlarda bu yo'q. Bu juda muhim narsa hisoblanadi. Agar siz finance ga yoki accounting ga, science, technology, engineering ga kirgan bo'lsangiz, bu 12 ya'ni 36 oylik ishlash ruxsati beriladi. Bu juda yaxshi narsa. Bunda ham albatta siz ish beruvchiga kerak ekanligini isbotlashingiz kerak. O'sha jarayonlardan o'tishingiz kerak, intervyudan ish topishingiz kerak. Faqat undan keyingina, ya'ni oddiy majorlarda 12 oy, STEM majorda balkim 36 oyni ham kutmasdan ba'zi ish beruvchilar ertaroq ham H1B ga, ya'ni bunisi endi o'zbekcha aytganda ish vizasiga o'tkazib beradi. Sizni boshida O'zbekistondan olib ketgan F1 vizangizni ish beruvchi H1B ga, ya'ni ish vizasiga o'tkazib beradi. H1B hozirgi kunda ozgina muammoroq bo'lib qolgan. Ya'ni muammo deganim ham qaysi ma'noda? Hozirgi kunda 200 mingdan ortiq odam H1B ga topshiradi. Lekin o'shandan 85-90 ming atrofiga H1B beriladi. Ya'ni 3 tadan bittasiga, balki 2,5 tadan bittasiga beriladi. Imkoniyatingiz nisbatan kamaygan bo'lishi mumkin, lekin o'sha aytganimdek top universitetga kirgan bo'lsangiz, albatta top kompaniyalardan ish taklif olasiz. Bunda muammo kuzatilmaydi. Agar yaxshi universitet tanlagan bo'lsangiz boshida. Chunki yaxshi universitet albatta unga keladigan rekruterlar ham yaxshi katta kompaniyalar bo'ladi. Deylik, siz o'sha hamma jarayonlardan o'tib bo'ldingizda Amazonga ishga kirdingiz. 2,5 yildan beri Amazonda ishlaysiz. Amazon kompaniyasi sizga H1B topshirdi. Siz tanlanmadingiz. Chunki H1B lottery based deyiladi, lotereya asosida bo'ladi. Tanlanmadingiz, lekin Amazondagi menejeri sizni yoqtiradi, sizni qo'yib yuborishga xohlamaydi. O'shanda nima qilishadi? Ya'ni switch qilishadi. Ya'ni sizni qo'shni bironta davlatga mutaxassis sifatida yuboradi. Masalan, Amerikaga eng yaqin Kanada yoki Meksika. Kanada yoki Meksikadagi ofisiga borib Amazonda ishlab turasiz 1 yil davomida. Ikkinchi yil o'sha menejer bilan aloqangiz yaxshi bo'lsa, sizni adashmasam L1 deyiladi. L1 vizasidan yana Amerikaga qaytarib oladi. Ya'ni bu mumkin. Va 3 yil davomida ishlab tursangiz, yana o'sha menejeringiz bilan, korxonadagi nimalar bilan, mutaxassislar, boshliqlar bilan yaxshi bo'lsangiz, sizni green cardga tavsiya berishadi. Va green card olgandan keyin bemalol korxonangizni o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Lekin ungacha o'zgartira olmaysiz shu jarayonlarda. Juda ham rahmat javobli uchun. Aynan hozir yoshlarimiz, ya'ni CPT ni yoki OPT ni bilmaganliklari sababli keyingi savolga o'tmasdan oldin biroz aytib o'tmoqchiman. CPT bu curriculum practical training, ya'ni o'sha o'qiyotgan paytingizda o'sha internship, Nabek aytganlaridek internship olasiz va bu bitirgunizcha bo'lgan periodda qilinadi. O'shaning uchun CPT nomlanadi. OPT ham ya'ni o'qishni davom, ya'ni 3-yu 4-kursda boshlasangiz bo'ladi, lekin asosan o'qishdan bitirgandan keyin olinadi. Sababi bu vaqtda siz o'sha H1B ga yoki boshqa viza turiga yokida ishni topish imkoniyatiga ega bo'ladigan, ya'ni vaqt beriladi. Shu imkoniyatdan foydalanib siz o'sha xalqaro darajadagi yaxshi korxonalarga kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yana bir yoshlarimizdan tushayotgan savollardan bittasi, juda ham to'g'risi juda ham ko'p savol tushyapti. Shunchalik ko'p savol tushyaptiki,
man Edu-Action kanalimizda ham tomosha qilishyapti, ya'ni ba'zi savollarga o'zligi tekst qilib javob berib yuborishyapti va bu yerda hozir kerakli savollarni olib chiqyapman. Xavotir olmanglar, hamma savolinglarni o'qiyapmiz. Nabi aka juda ham ko'p savollar tushyaptiki, lekin eng keraklilarini tanlab olyapmiz. Bilamizki, hozir o'sha H1Bdan keyin o'sha aytib o'tganingizdek, agar korxona xalqaro darajadagi, ya'ni boshqa davlatlarda filiali bo'lsa, o'tga yuborib turib, qaytarib L1 bilan olib kelish imkoniyatiga ega va L1 da, ya'ni 1 yil, 2 yil, 4 yilgacha cho'zdirish imkoniyati bor. Unda muammo bo'lmaydi va bu vaqtda o'zida aytib o'tganingizdek, yokida H1 ga yokida green cardga apply qilish holatlari bo'ladi. Aynan green cardga kelsak, ya'ni bilamizki, O'zbekistondan juda ko'p yoshlarimiz o'sha yerda ta'lim olishgan, o'qishgan, ishlashgan va green cardni olgan vaziyatlar ham bo'lgan. Green cardni olinayotgan vaziyat bo'yicha ham ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Shaxsan o'zim green cardga topmaganman, lekin o'sha open sourcelar asosida yoki tanishlarimizdan olgan ma'lumotlar haqida javob beraman. H1B odatda davlatlarga qarab, ya'ni O'zbekiston green card olganlar ichida eng kam millatlardan bo'lganligi uchun O'zbekiston uchun adashmasam 3 yil. Agar siz Hindiston fuqarosi bo'lganingizda 10 yil H1B da turganingizdan keyin green cardga topshirishingiz mumkin. Bizning holatimizda bu yengilroq, ya'ni 3 yil ba'zi bitta ishchiga ishlab berganingizdan keyin ishchi sizga tavsiyanoma beradi. O'sha tavsiyanoma bilan immigration office'ga advokatlar yordamida hujjat tayyorlaysizda yuborasiz. Bu yerda asosiy mezon nima? Asosiy mezon Amerika hukumati sizni 3 yil davomida taxpayer, ya'ni soliq to'lovchi ekanligingizni ko'radi. Hech qachon hech qanaqa qoida buzmaganligingizni, kerak bo'lsa o'sha point deyiladi drivingda, ya'ni mashina haydaganda qizil chiroqda o'tib ketmaganligingiz yoki tezlikni oshirmaganligingiz, shunga o'xshagan nimalarda ham jihatdan ko'rib chiqib kelib, immigration office sizni nimangizni, o'sha topshirgan hujjatlaringizni o'rganib chiqib, green cardni berishga odatda beradi. 99% holatda, agar 1% holatda bermasligi mumkin, ya'ni criminal act qilib qo'ygan bo'lsa, ya'ni jinoyat ish qilib qo'ygan bo'lsa yoki qarzi borda to'lamay yurgan bo'lsa, shunga o'xshagan holatlarda green card bermasligi ehtimoli bor. Yoki hech bo'lmaganda borib o'sha jinoyat nimani to'lab kelgan, jarimani to'lab kelgan deb qaytarib yuborish mumkin. Agar 3 yil ishlab bersa, korxona tavsiyanoma bersa, bunda muammo bo'lmaydi. Faqat 3 yildangina keyin o'sha siz ishlab turgan korxonani kompaniyani o'zgartirishingiz mumkin. Endi chunki o'zgartirishingiz mumkin degan sababi odatda xohlaymizmi yo'qmi, biz xalqaro talaba bo'lganligimiz uchun, xalqaro boshqa davlat fuqarosi bo'lganligimiz uchun ozgina salary discrimination bor. Ya'ni siz amerikalik fuqarodan 20, ba'zi holatlarda 30% gacha kam oylik olasiz. Sababi sizga korxona biladiki, kelajakda green cardni qilib beradi. O'sha turdan ko'pchilik korxonalar foydalanishga harakat qiladi. Ba'zi holatlarda yana unfair discrimination bo'ladi. Korxona atay sizga 3 yil emas, 5 yilgacha cho'zib yurgan bo'lishi ehtimoli ham katta. Ya'ni green cardga topshirishsa bo'ladimi deb menejerdan so'rasangiz, yo'q, hali tayyor emassan, yo'q, hujjatlarimiz tayyor emas degan holatlar ham bo'ladi. Lekin bu narsalar nisbatan 1-2% holatlarda bo'ladi, unaqa ko'p bo'lmaydi. Green card olgandan keyin boshqa korxonaga o'tishingizni ba'zan yaxshi tomonlari bor, ba'zan yomon tomonlari. Ya'ni boshqa korxonaga o'tsangiz, misol uchun Google'da ishlab turgan bo'lsangizda, ertaga Facebookdan offer kelib qolsa, nisbatan ular bir-biriga raqobat bardosh korxona bo'lganligi uchun bir-biridan o'tgan ishchilarni odatda 30-40% gacha salary boost deydi, ya'ni oyligini ko'tarib ishga qabul qiladi. O'sha tomondan green card olgandan keyin ancha erkin bo'lib qolasiz, ya'ni kompaniya almashtirishdan. Javobingiz uchun rahmat. Yana bir hozir bizda Ozodbek degan bolamiz savol so'rayaptilar. Ya'ni Nabi akam aytdilarki, o'sha lokatsiya tanlayotganda juda ko'p ahamiyat berish kerak, chunki lokatsiya, universitet lokatsiyasi juda ham muhim rol o'ynaydi degan. Menda shu yerda bir savol kelib qoldi, ya'ni Luizianada o'qiydigan bir yosh o'rtog'imiz, ya'ni O'zbekistondan kelgan, Luizianaga borgan.
unda imkoniyat juda ham ko'p bo'lgan. Ya'ni tajribamizdan bilamizki, ya'ni Amerikani olsak, g'arb qismi va sharq qismida juda ham rivojlangan shtatlar ko'p. Aynan o'sha shtatlarga borishni xohlashadi. Lekin bilamizki, ya'ni o'rtada joylashgan shtatlar yoki hozir aytib o'tganimdek Luizianada joylashgan darajasi yuqori bo'lmasa ham universitetda, lekin ularni ish topish imkoniyati yuqori bo'lgan. Ya'ni tajribadan kelib chiqib, biza qaysi shtatlarni tanlashimizni va qaysi sohani tanlashimiz bo'yicha bir ikkita o'sha shtatlarning nomini aytib o'tsalar yokida o'sha sohalarni aytib o'tsalar, qaysi soha, qaysi shtatda, qaysi universitetlarda yaxshiroq, ya'ni O'zbekiston talabalariga imkoniyatlar ko'proq deb savol so'rashibdi. Juda yaxshi savol. Javob berish kerak bo'lgan savollardan bittasi. Yana yuqorida aytib o'tganimdek, o'sha talaba o'zini 10 yil keyin qayerda tasavvur qilishiga ko'p narsa bog'liq. Bu aytganimdek, agar IBM yoki Microsoftda ishlashni xohlasa, o'sha IBM yoki Microsoftning headquarter, ya'ni shtab kvartirasi joylashgan joy atrofidagi universitetlarga e'tibor qaratgan ma'qul. Chunki har kundalik ko'chada yurishida yoki bironta kafeda yoki restoranda IBM yoki Microsoft yoki o'sha Cognizant, o'sha top kompaniyalarning ishchilarini ko'rib qolish ehtimoli katta. Ya'ni ular bilan keyinchalik networking o'rnatib, ya'ni har doim talabalarga aytmoqchi bo'lgan bitta gapim, yonlaringda biznes kartani olib yuringlar. Har doim. Kepkada, futbolkada futbol ko'rishga borasizlarmi yoki ko'chada kofe ichishga borasizlarmi, har doim yonlaringda biznes kart bo'lishi kerak. Bu juda muhim hisoblanadi. Faqat kostyum kiyganda kerak degan tushunchadan yiroq bo'lish kerak. Har doim yonlaringda bo'lishi kerak bu narsa. Xuddi pul olib yurganda olib yurish kerak bo'ladi. O'shaning uchun joylashgan joyi muhimligi, ya'ni o'sha ish korxonalarning, kompaniyalar ishlari bilan uchrashib qolishlari mumkin. Ular bilan informal deyiladi, norasmiy uchrashuvda bo'lganligingiz baribir nisbatan iliqroq munosabat o'rnatadi. Misol uchun oddiy misol qilib aytaman, Umid aka, agar sizni qo'lingizga kimdir ishga kirmoqchi bo'lsa, Edu-Actionga ishga kirmoqchi bo'lsa, siz unga intervyu topshirgandan keyin, schedule qilgandan keyin Facebookga o'rtoqlik nimasini link tashlasa, menimcha qabul qilish ehtimoliniz pastroq bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Siz bilasiz, uni ertadan keyin intervyu qilasiz, uni qabul qilish ehtimoliniz pastroq. Bilib turibsiz, uni manfaati ishga kirib sizda qo'lingizda ishlash, qaysidir moliyaviy yoki boshqa manfaati bor sizdan. Oddiy holatda sizni qilgan Facebookda bironta deylik ko'pincha qilib turadigan o'sha xayriya dasturlaringizni kimdir share qilib yoki nima qilib, o'zini pejida share qilib, tavsiya qilib, keyin o'rtoqlik nimasini tugmasini tashlasangiz, qabul qilish ehtimoli kattaroq. Va o'sha odam keyinchalik siz ish e'lon qilganingizdan keyin topshirsa, uni qabul qilishingiz ehtimoli ham kattaroq. Chunki bilasiz, sizni ishingizga u qachondir hissa qo'shgan. Boyagi Edu-Action page'ini share qilibmi, bilasiz, u odam sizga qanaqadir befarq emas sizning sohangizga. Xuddi shu narsani Amerikada ham kuzatishingiz mumkin. Ya'ni ish izlayotgan paytingizda odamlarni izlamang. Undan oldin, ya'ni sizga ish kerak bo'lishini bilasiz, baribir 2 yildan keyin sizga ish kerak. Undan oldin izlashni boshlang ularni. Ya'ni sizni manfaatingiz, asosiy maqsadingiz ish topish ekanligini bildirmagan holatda, ya'ni norasmiy joylarda o'rtoq bo'lib, kerak bo'lsa ba'zan qo'llab-quvvatlab bo'ladi qaysidir ma'noda. O'sha munosabatlarni o'rnatsangiz, kelajakda ish topishni oson bo'ladi. Endi bularni nimaga aytmoqchiman? Siz joylashuv haqida so'raganingizda, faqat o'sha atrofdagina o'sha korxonaning, kompaniya ishchisini ko'rishingiz mumkin. Bundan uzoqda ko'rishingiz ehtimoli kam. Chunki statistika bo'yicha talabalarning 70% 50 mile, ya'ni 70 kilometr radiusda universitetdan ish topishadi. Ya'ni o'sha atrofda. Endi tasavvur qiling, endi Minnesotada o'qiyapsizda, Seattle yoki Arlingtondagi o'sha Amazon headquarterga ishga kirmoqchisiz. Bir marta uchib kelarsiz, 2 marta uchib kelarsiz, 3 marta, lekin moliyaviy jihatdan o'zingizga har safar uchib kelishni ep ko'ra olmaysiz. Chunki Amazonda bo'layotgan yoki boshqa tadbirlarga doim qatnasha olmaysiz. Chunki bular ko'p treninglar o'tkazishadi, tekin treninglar yoki konferensiyalar o'tkazishadi. Unga har safar kelishga o'zingizni moliyaviy jihatdan imkon ko'ra olmaysiz. Endi o'rta shtatlarni tanlaylikmi, ish topishimiz oson bo'ladimi degan savolingizga ham javob berishim mumkin. O'rta shtatlarni ham tanlashingiz mumkin, ish topishingiz oson bo'ladi. Bunga sira ha deb javob bera olaman, chunki u yerda
deylik Arizona yoki ba'zi hozir Idahoga o'xshagan shtatlarda ish topish osonroq bo'ladi. O'sha yerdagi universitetlarni bitirib ish topishingiz oson bo'ladi. Lekin bitta minusi bor. Ish topish oson bo'lganligidan tashqari nimaga hamma East Coast yoki sharqiy yoki g'arbiy qirg'oqqa qarab intiladi? U yerda oylik yuqori hisoblanadi. Ya'ni ba'zi holatlarda 2 barobargacha farq qilishi mumkin. Adashmasam o'tgan kuni Twitterda bitta post ko'rdim. Minnesota Indoneziyadan ham o'qituvchilarni ishga olayotgan ekan. Minnesotaning qaysidir bir qishloq joyida. Endi Minnesotaning o'sha qishloq joylarida balkim oyliklar yillik 20 ming bo'lmasligi ham mumkin-da. O'sha uning maktablar uchun o'qituvchilar. Sizni bu qanoatlantirmasligi mumkin. Endi agar magistratura bitirgan bo'lsangiz, balkim deylik uzog'i 40 ming, 50 ming bo'lishi mumkin. Boringki mana 70 ming yillik oyligingiz, lekin East yoki West Coastda mana shu ishingiz uchun taxminan 50% ko'proq oylik olasiz. Ish topish ehtimolingizz yaxshiroq, to'g'ri, o'rta shtatlarda. Bu xuddiki o'zimizdan misol qilib aytadigan bo'lsak, bitta talaba sizga chiqib, Umid aka, men o'zimni viloyatimda ishlaganim yaxshimi yo Toshkentga kelib ishlaganim yaxshimi degan savolga o'xshaydi-da. Toshkentga kelib ishlasangiz yaxshi oylik olasiz, lekin shunga yarasha competition, ya'ni raqobat ham juda kuchli. O'zingiz viloyatingizga borib ishlasangiz, ish topishingiz aniq, lekin daromadi ham shunga yarasha bo'ladi. O'shaning uchun bu trade-offda qaysini tanlasangiz, o'zini plyus va minuslari bor. Men o'zim o'sha g'arbiy yoki sharqiy qirg'oqni tanlagan bo'lardim, yana agar o'qishga borsam. Bu yerdagi bilamizki, bizda juda ham hozir yoshlarimizdan viza haqida ham so'rang deb so'rashibdi. Bilamizki, bizda hozir yoshlarimizda har xil vaziyatlar bo'ladi. Yaqinda bo'lgan vaziyatni aytaman, ya'ni bitta talabamiz juda ham ko'p grantli yutgan, ya'ni 100% grant bilan Amerikaga borib o'qimoqchi bo'ldi, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra vizasini ola olmadi va xuddi shunaqa yosh talabamiz bo'ldiki, na unda GMAT yoki SAT bo'ldi, faqat IELTS bilan umuman 500 talikka kiradigan universitetga topshirmadi, lekin u viza olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ya'ni bilamiz, bu yerda omad ham bog'liq, aynan o'sha posolstvoga kirganda savol-javoblar ham qaraladi, aynan o'zingizning tajribangizda nima savollar tushadiki va ular nimaga ahamiyat berishadi, ya'ni именно navakani rakursda qaraganda deymiz-ku, o'sha bo'yicha ham gapirib o'tsak. Sababi juda ham ko'p yoshlarimiz shu yoz oyida vizaga topshirish arafasida bo'lishadi, agarda hammasi ko'ngildagidek karantin tugab ochilib ketsa. Yaxshi savol bo'ldi. Bunda bitta gap aytib o'tishim kerak. Inson faktori juda katta rol o'ynaydi. Viza olishingizda inson faktori juda katta rol o'ynaydi. Endi agar o'zim keladigan bo'lsa, o'zim har xil internet bloglardan, har xil saytlardan, o'sha aytganda jimatclub.com ga kirib, o'tirib, intervyularni ko'rib, YouTube'da videolarni ko'rib, tayyorlanib, deylik, oylab tayyorlanganmiz intervyuga. Agar moliyaviy manba bo'yicha savol bersa nima deb javob beraman, otang nima ish qiladi desa nima deb javob beraman, onang nima ish qilsa nima ish qiladi deb so'rasa qanaqa javob beraman. Va shunga o'xshagan virtualniy intervyuda o'zimni bir necha bor sinaganman. O'sha aytganingizdek, boyagi ba'zi holatlarda o'zim bilan o'zim gaplashib ham ko'rib, sinab ko'rganman o'zimni, har xil nima qilib. Ba'zi joylarda aytishadi uzunroq javob berish kerak, ba'zi saytlarda aytadi qisqaroq javob berish kerak. Har xil rakursda siz aytgandek o'zimni nima qilib ko'rganman. Lekin qiziq bir holat bo'lgan. Endi balkim aytganingizdek omad bo'lishi ham mumkin. Birinchi nimaga kelganimda, birinchi darchaga kelganimda qo'limdan hamma hujjatlarni qabul qilgan, to'lovlarni qabul qilgandi. Keyin qo'limdagi o'sha scholarship yozilgan qog'ozni alohida berdim, ustiga qo'yib, qo'lida marker oldida, highlighter bilan o'sha summani ustiga chizib qo'ydi-da. O'sha hujjatlarni qabul qilib olgan ayol orqadan o'tib, eng chetdagi konsulga hujjatlarni olib borib berdi. Navbatda turdim. Navbatdan tashqari chaqirdi. Yoniga chaqirdi. Sim familiyam bilan chaqirgandan keyin endi balkim tasodifan bo'lishi mumkin. O'zi ham o'sha DMV deyiladi, ya'ni Maryland, Virginia, Washington degan 3 ta shtat bor. Washington DC bitta zona hisoblanadi. O'sha DMV deyiladi. Bizda ham O'zbekistonda bor, vodiy deymiz. O'sha vodiyga o'xshagan o'sha DMV dan ekan o'zi ham George Washingtonga kirishga harakat qilgan ekan ilgarida. Ya'ni
mani kirganim ko'rdida, unda Alabdi. tabriklayman dedi. Congratulations dedi. Bo'ldi, boshqa gap gapirmadi. Faqat yaxshi o'qigan dedi, bo'ldi. Shu bilan suhbatimiz tugagan. Boshqa hech narsa so'ramagan. Yo'q, o'zi haqida gapirib bergan faqat. Men kirmoqchi edim, shunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan, keyin universitet o'qidim, bunday qildim. Mendan savol bergan yo'q, o'zini yoshligidagi ambitsiyasi haqida gapirib berib, keyin tabriklayman deb chiqarib olgan. Omad kelsa ikki martalab keladi deydi-ku, nafaka juda ham zo'r bo'lgan ekan. Lekin men topshirganimda meni to'g'risi qiynagan, sababi opam, katta opam o'sha yerda bo'lganlar. Ya'ni opangni oldiga kelyapsan, ya'ni sen qolib ketishing mumkin degan savolni bergan. Meni jahlim chiqib, men bitta o'g'ilman. Sen qanaqa o'ylashingdan qat'iy nazar bizada, ya'ni millatimizda, kulturamizda farzand ota-onani boqishi kerak, qaytib kelishi kerak deb jahlim chiqib urishib tashlaganman-da. O'shanda yuzimga qarab turib kulib, gapingga ishondim deb bergan. Meni holatimda, lekin rosa qiynalganman. Sizdek oson o'tmagan. Endi to'g'ri, sizdagi 98,000 dollarlik grant bilan ketmaganmiz-ku. No, siznikida juda ham o'sha ya'ni omadli, yaxshi va oson o'tgan ekan. Mana hozir ishonsangiz juda ham ko'p yoshlarimiz onlayn savollarni berishyapti, juda ham qiziqarli o'tyapti. Dilshod aka hammaliga Nabakaga kattakon rahmat deb aytishyapti. Endi magistraturadan tashqari bilamizki, bizning yoshlarimiz bakalavrga ko'p ketishadi. Ya'niki imkoniyat hozir magistraturadan ko'ra bakalavrda juda ham ko'p, sababi bilamizki, bizda milliondan oshiq talabalar universitetga topshirishadi va undan atiga 10% o'zimizda universitetlarga kirish imkoniyatiga ega va bundan tashqari o'sha IELTS, SAT yoki GMAT olgan talabalarimiz boshqa davlatlarda tanlashadi. Agar tajribangizdan bilamizki, siz tajribaga egasiz, aynan o'sha Edu-Action Consulting Agency'ga o'xshagan sohada ham yoshligingizda ishlagansiz va bilamanki, har qanday savolga u magistratura bo'ladimi, bakalavr bo'ladimi, kompetensiyangiz bizdan ham ko'proq desa ham bo'ladi. Shunga bakalavr to'g'risida ham aytib o'tsangiz, ya'ni bilamizki, yoshlarimiz bakalavrga ham topshirishni xohlashadi va universitetlar umuman yoshlarimizga nima tavsiyalar berishishi xohlardingiz? O'shalar to'g'risida ham gapirib o'tsangiz. Juda yaxshi savol berdingiz, chunki bakalavr o'zim bitta afsuslangan joyim bor. Ya'ni afsuslanganim shuki, bakalavrni o'zini Amerikada yoki Chetda o'qimagan ekanman degan ko'p afsuslanib qolaman. Chunki bakalavrning eng yaxshi tomoni shundaki, sizda hech qanaqa bosim bo'lmaydi birinchi, ikkinchi yil. Xohlaganingizcha o'yin kulgi bilan deylik, faqat shu o'qishni 3 GPA ni joyiga qo'yib qo'ysangiz, birinchi, ikkinchi kursni bemalol o'yin kulgi bilan o'tkazsangiz bo'ladi. Ya'ni qancha o'rtoq orttirib, do'st orttirib, Amerikani madaniyatidan deysizmi, boshqasidan sayohat qilasizmi, bahra olishga imkoniyat berib ola olasiz. Faqat 3-4-kursga kelib, xuddi magistraturadagidek bosim boshlanadi. Ya'ni samimiyat baribir boyagi networkingdagi samimiy networking asosan o'ylayman o'sha bakalavrda boshlanadi, chunki maktabni bitirib kelgan hali beg'ubor bolalar, tajribasi, hayotiy tajribasi past bo'lgan bolalar deylik samimiy do'stlik orttirish mumkin o'sha bakalavr paytida Amerikada ham. Chunki sizni kelib chiqishingizdan hech kim qiziqmaydi, magistraturada ham hech kim qiziqmaydi yoki boshqada ham qiziqmaydi. Lekin baribir ozgina soxtalik seza olasiz magistraturada. Bakalavrda bu narsa kuzatilmaydi. Endi bakalavrga tayyorgarlik qachon boshlash kerak degan savol agar beradigan bo'lsangiz, menimcha 9-sinfni bitirgandan keyin oldiga oliy maqsad qo'yib olib harakat qilish kerak bo'ladi. Chunki agar Ivy League oladigan bo'lsak, ya'ni Ivy League o'zimiz biladigan o'sha 7-8 universitetda 300-400 soatgacha endi bakalavrda ishlamagan bo'ladi ko'pchilik bolalar, volontyorlik, ya'ni ko'ngilli bo'lib ishlaganligini talab qiladigan joyi ham bor. Ya'ni rezyumeni yozganda 300, ba'zi universitetda 400 soat qaysidir tashkilotda ko'ngilli bo'lib ishlaganligingiz haqida birinchidan tavsiyanoma olishingiz kerak bo'ladi, ikkinchidan o'sha application essayda yozgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Rezyumeda albatta qo'shgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun 9-sinf yaxshi payt deb o'ylayman. Deylik, tayyorlanish kerak bo'lsa, o'sha Amerikadagi top universitetlarga kirishga. Endi bakalavrda endi GMAT talab qilinmaydi. Uni bir necha marta aytib o'tdik. Subject test bo'ladi SAT dan yoki SAT dan o'zi general yoki subject test, SAT talab qilinadi.
va ko'pchilik talabalar ishlatadigan nima Common App adashmasam, Common App degan sayt bo'lardi. O'sha Common App orqali bir nechta universitet tanlab hujjatlaringizni yuborishingiz mumkin. Bu sizga application fee dan ancha tejab qolishingizga imkon beradi. Bakalavrda yana bitta narsa aytib o'tish kerak. Ko'pincha intervyu bo'lmaydi. Agar yaxshi universitet bo'lsa, ya'ni siz merit based talaba bo'lsangiz, unda intervyuga chaqirishi mumkin yoki universitetda o'zining ichki siyosatiga qarab intervyu chaqirishi mumkin. Odatda o'sha siz tayyorlagan application hujjatlari yetarli bo'ladi. Bakalavrda endi shaxsan o'zim bakalavrga topshirmagan bo'lsam ham, lekin o'sha olib borgan ishlarimiz, maslahatlarimiz, talabalarga qilgan yordamlarimiz orqali bilamanki, bakalavrda scholarship ancha bemalolroq bo'ladi, universitet tomonidan beradi. Chunki bakalavr 4 yil davomida o'qish davom etadigan bo'lsa, scholarshiplar ham o'shanga yarasha ba'zi holatlarda teaching assistant degan kichkina nimalar bo'ladi, kichkina stipendiyachilar ham bo'ladi. Ya'ni endi ko'pincha 3-4 kurslarda beriladi. Professorlarga yordamchi bo'lib, o'sha scholarshipdan tashqari yana stipendiyalar olish mumkin universitet tomonidan. Bu o'sha yashashingizni, boshqa nimalaringizni qoplash uchun. Endi scholarship o'zi yetarlimi degan savolga men baribir sal ehtiyotkor bo'lib javob bergan bo'lardim. Chunki Amerikada yashash ancha qimmat hisoblanadi. Agar nisbatan tejamkorroq yashaganingizda ham bir yilga $15,000 pulingiz ketib qoladi. Tejamkorroq bo'lib yashaganingizda. O'shaning uchun talabalarga yozda birinchi kurs yoki ikkinchi kurs bitiradimi internship olish yoki O'zbekistonga qaytib kelishni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki yozda baribir behuda o'tkazgandan ko'ra yoki o'sha nima qilishni 15 mingdan ham kam yashash arzonroq. Hozirda o'zimga ham savol berishadi. Arzonroq pulga ham yashasak bo'ladimi yoki o'sha barda, restoranda ishlab turib ham yashasak bo'ladimi deb aytishadi. Qonunan ishlashga haqqingiz yo'q. Ishlasangiz bu qonun buzgan bo'lasiz. Yo'q, balki kim bilmaydi ishlayman degan bo'lishingiz mumkin. Lekin ishlagan taqdiringizda ham juda katta narsadan mahrum bo'lishingiz ehtimoli bor. Ya'ni boya yuqorida aytib o'tganimdek, networkingga mahrum bo'lasiz. Ya'ni o'zingiz bilan birga o'qib turgan bilmaysizki, talabalardan qaysi birini imkoniyati qanaqa. Qaysidir otasi balkim JP Morgan'da prezident bo'lishi mumkin. Qaysidir bittasining otasi yoki amakisi Chet'da yoki Bank of America'da yoki siz o'zingiz qiziqtirgan sohada yuqori lavozimda ishlayotgan bo'lishi mumkin-da. U bilan siz faqat o'sha yana norasmiy munosabatlar o'rnatgandagina u bilan yaqin bo'la olasiz. Ya'ni soat 3-4gacha universitetda o'tirdingiz, uni 3-4 dan keyin darslaringizni qildingiz. Deylik 6-7da o'sha siz bilan birga o'tirgan og'ayingiz telefon qildida, kelgin, uchun bugun futbol bor, futbol ko'ramiz desa, siz aytasiz, yo'q, men barda ishlayman, ishim bor desangiz, bu birinchi, ikkinchi taklifiga yo'q deb javob bersangiz, keyinchalik siz taklif qilmay qo'yadi. Endi 4-kursga yetib kelganingizda o'sha paytga yetib keldiki, keyin bilib qoldingiz, siz o'sha yaqin og'ayingiz Nik deylik, misol uchun Nikki otasi o'sha Amazonda CEO deb o'ylaylik, Amazonda katta lavozimda ishlaydi. Siz Nikka borasizda, Nik, men Amazonga ishga topshirdim. Endi bildimki, amaki CEO ishlar ekan Amazonda yoki boshqa Cognizantda yoki Deloitte'da CEO ishlar ekan yoki menejer bo'lib ishlar ekan. O'shanga aytgan bitta referral bersin yoki tavsiya qilib desangiz, Nik yuzaki ha deb qo'yishi mumkin, lekin baribir yordam berish ehtimoli kamroq. Ya'ni sizga yordam kerak bo'lganda izlamang demoqchiman. Yordamni undan oldinroq odamlar bilan munosabatlarni o'rnatib, undan oldinroq o'sha network qilib, ya'ni bu formal bo'lsin, informal bo'lsin, undan oldinroq harakat qilish kerak bo'ladi. O'shaning uchun ishlashni bakalavrda tavsiya qilmagan bo'lardim. Agar o'sha ish sizni kelajakdagi kasbingizga yordam bermasa, agar yo'nalishingiz bo'yicha bo'lsa, unda boshqa gap. Unda ham faqat adashmasam 3-bakalavrda 3-kursdan CPT berish boshlaydi yoki 2-kursdan. Shunaqa 3-kursdan berish boshlaydi. O'shanda limited hourslar. Hozir talabalarimiz so'rashyaptiki, bilamizki, biza hozir universitetimizda o'qiyapmiz, ya'ni 2-kursni bitiryapman.
3 kursga perevod qilish imkoniyatlari bormi? Agar bo'lsa, qanday qilinadi deb savol berishdi. Agar savolga javob bera olsangiz yaxshi bo'lardi. Keyin men qo'shimcha qila olaman. Chunki o'zim transfer student bo'lganman. Transfer qilish ko'pchilikga men tavsiya bera olmayman, chunki transfer o'qiganda eng katta qiyinchiligi siz o'zbek tilida yoki boshqa joyda o'qigan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni keyin Amerikaga borib 2-kursdan 3-kursga transfer qilsangiz, ko'p fanlarda, ya'ni prerequisite deyiladi. Prerequisitelarni olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2-kursda, 1-kursda qoldirib olgan fanlaringizni olishingiz kerak bo'ladi. Bu endi bitirishingiz kerak, ya'ni 2 yildan keyin bitirishingiz kerak bo'lsa, balki 2,5 yilga, 3 yilga cho'zib yuborishi mumkin sizga bitirish davringizni. Bu birinchisi. Ikkinchisi, transfer studentlarga odatda scholarshiplar, ya'ni merit based scholarshiplar kamdan kam beriladi, exceptional bo'lmasa. Sababiki scholarshiplar yilda boshida o'sha kelayotgan intake'dagi talablar soniga aniq 1 yil oldin belgilab bo'lingan bo'ladi. Ya'ni ortiqcha fond yo ortiqcha bironta joyda mablag'i universitetda bo'lmasligi mumkin. Bo'lishi mumkin, boshqa narsaga yo'naltirilgan, sizga scholarship qilmasdi. O'shaning uchun keyin eng katta muammolardan bittasi, siz bitirayotgan universitet akkreditatsiyasi bilan siz bormoqchi bo'lgan universitet akkreditatsiyasi. Ya'ni ular bir-biriga mos kelmasa, hozir akkreditatsiyalar nomi esimdan chiqib ketdi ko'pchiligini, no har bir universitetda recognize qiladigan, accreditation qiladigan nimalar bor. World Evaluation Service bor, keyin Joseph Sinley bor. O'shalar akkreditatsiyani chek qilib beradi. O'shalarni tekshirib berish bir-biriga mos tushmasligi mumkin-da, o'sha yerda muammo bo'lishi mumkin. Keyin hozir esimdan chiqib qoldi so'z, lekin universitetlarning darajasi bor. Deylik, siz pastroq universitetda deylik, misol uchun Westminsterda bitirgan bo'lsangiz, highly unlikely Harvard yoki Stanfordga transfer qilish ehtimoliniz juda pastroq. Chunki ular o'zi biladiki, siz o'sha 1000 talikka kiradigan universitetdan bu yoqqa transfer qilmoqchisiz. Odatda transfer ranking bo'yicha, ya'ni reytingga yaqin universitetdan bir-biriga bo'lish osonroq. Tavsiya qilmagan bo'lardim, ya'ni hammani o'zini xohishi. Sizda qo'shimcha bo'lsa albatta. Rahmat, chunki menda ham bu holat bo'lgan, ya'ni o'sha 10 talikka emas, aynan o'sha birinchi Moliya institutidan transfer qilganimda Emory universitetiga qilganman, lekin Emory top 50 taliga kiradigan universitet bo'lgan. O'sha paytda bizning paytimizda даже 18-o'rinda bo'lgan. Hozir transfer qilinayotgan paytda yaxshi, ya'ni hozir siz endi minus taraflarini aytib o'tdingiz va to'g'ri aytdingiz. Plus taraflari shundaki, ya'ni 2 yil va 3-kursni qabul qilishmagan aytganingizdek, chunki u 3-kursda qayta o'qishing kerak degan, lekin men Moliya institutida 3-kursni bitirib borganman, lekin o'sha 1 yil ko'proq o'qishga to'g'ri kelgan, 3-4 boshqatdan o'qiganman. Lekin 1-2 yilimni qabul qilishgan. Yaxshi tarafi shunda bo'lganki, ya'ni men 1-2 kursni juda ham arzon narxga o'qiganman va Amerikaga borgan paytimda o'sha 3-4 o'qishga imkoniyat bo'lgan, ya'ni 2+2 versiyasida puldan yutganman. Endi menga scholarship berishgan, ya'ni Emory 65% bergan-ku, lekin men Georgia State'dan ko'proq scholarship olganligim sababli men Georgia State'ga transfer qilib 3-4 Georgia State'da bitirganman. Lekin bu ham aytganingizdek haqiqatda o'sha barrierlarga, o'sha to'siqlarga duch kelganmiz, aytib o'tgan anaqalaringiz bo'lgan. Ikkinchi tarafdan yana shunaqa bo'lganki, birinchi qiynalganman, ya'ni 1-2 kursni o'rganmaganligim sababli 3-4 menga 3-kurs ayniqsa menga sal qiyinroq o'tgan, ya'ni baholarimga ta'sir qilgan. Lekin 4-kursda keyin yana ko'tarib olganmiz. Hozir mana keyingi yana savollarimizdan biri o'sha 1 soat 20 minut bo'libdi, lekin 15 minut gaplashgan deyman. Nabaki, albatta webinarimizdan tashqari xudo xolasa bizani o'sha 100% ko'rsatuvlarimiz bor. Unga albatta yana chaqiramiz. Bu oxir emas, chunki sizni bu informatsiyalaringiz berayotgan ta'limlaringiz bu YouTube kanalimizda saqlanib qoladi. Chunki yoshlarimizdan shunaqa gaplar bo'lyaptiki, "Aka, men ishdaman, lekin juda ham zo'r qiziqarli tema bo'lib ketyapti. Iltimos YouTube kanaliga saqlanib qilinglar, чтобы men kech payt ko'rish imkoniyatiga ega bo'ling deb so'rashyapti. Albatta bu YouTube kanalimizda saqlanadi va kelajakda o'sha Nabi akamni bergan maslahatlarini YouTube qancha yashasa, shuncha olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Sababi juda ham kerakli informatsiyalar beryapsiz. Men o'zim bundan bahra olyapman. Bilamanki, siz aytib o'tganingizdek o'sha merit based scholarship olgansiz.
endi xabarim yo'q to'g'risi, sizda intervyu bo'lganmi yoki bo'lmaganmi? Agar bo'lgan bo'lsa, bu prosesda qanaqa savollar tushgan va bunga qanaqa tayinlangansiz? Umuman aytib o'tganingizdek 5 ta universitetga topshirgansiz va albatta bilaman, qaysi biridir baribir intervyuga chaqirgan va intervyu o'tkazgan, o'sha Zoomdan bo'ladimi yoki Skype'mida o'sha paytda o'sha bo'yicha ham o'zingizni fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Sababi hozir yoshlarimiz o'zingiz aytganingizdek, ya'ni bitta shogirdingiz o'sha Smith universitetida grant yutgan va unda ham intervyular bo'lgan va intervyuga qanaqa tayinlanish kerak? O'zingizni o'sha insaytlaringizni bersangiz. Albatta. Siz o'sha dastlabki talablarni qilib bo'lganingizdan keyin, ya'ni jimat yuqori balo bo'lganingizdan keyin application essaylarni yozib, rezyumelarni tayyorlab, rekomendatsiya pismolarni yozib, topshiriqlarni yuborib bo'lganingizdan keyin, deylik, odatda maslahat berishadi, 7 ta 10 ta universitetgacha topshiringlar deb. Endi o'sha bu har xil nima career advisorlar. 7 ta 10 ta universitetga topshirishda eng katta muammosi bu har bir universitetda o'zining application feesi. Ya'ni adashmasam 150, 200, 300 dollargacha bo'ladi. Ya'ni $2000 xarajatga tayyor bo'lish kerak. Agar kelajakda yaxshi universitetda o'qimoqchi bo'lsangiz, ba'zi holatlarda universitetlarga xat yozib, email bilan so'rasangiz, ba'zan yoki webinarlariga qatnashsangiz, application feelarini waive qilib beradi, ya'ni application fee to'lamaysiz. O'sha maslahatga ko'ra 7 ta 10 tagacha bo'lgan universitetga topshirganingiz ma'qulroq bo'ladi. Lekin menda tajriba bo'lganligi uchun, o'zim bilaman qaysi universitetlarga kira olaman, o'shani bo'lganligi uchun nisbatan chegaraladim nimalarim, universitetlarimni. Bilardimki, o'sha George Washingtonga kira olishimga yoki undan keyin American University u ham nima qilgan. O'sha paytda American University George Washington rankingi pastroq bo'lganligi uchun u ham scholarship bergan bo'lsa ham tanlamaganman. Ikkita universitet o'zi safe, ya'ni Safety University edi, safe bilaman, bularga kira olishim. Hujjatlarni topshirib bo'lgandan keyin taxminan 1 oy, 1,5 oydan keyin, ya'ni qishga kelib, yanvar, fevral, mart oylari davomida 5 ta universitetdan ketma-ket intervyu bo'ldi. Endi har biri sizga email yozadi-da, endi open slot deydi, ya'ni bo'sh vaqtini ko'rsatadi, siz tanlashingiz kerak bo'ladi. O'shanda iloji boricha strategik joylashtirish kerak. Ya'ni mana bu universitet bilan birinchi suhbatlashasizda, keyin ozgina bo'lsa ham tajriba oshirasiz. Ya'ni intervyu paytida tajriba oshirasiz. Keyingi universitet bilan gaplashasizda, undan ham tajriba oshirasiz. Mana bu narsalarni ahamiyati shundaki, yoki 7 ta yoki 10 ta deganim ahamiyati, bular sizga tajriba beradi. Ya'ni 5-chi, 6-chi universitetlarga kelib, siz ancha o'zingizni intervyuda erkin his qila boshlaysiz. Tayyorgarlik qanaqa bo'lgan desangiz, tayyorgarlikka yana o'sha paytdagi bor ma'lumotlar, internet, Googledan qaraganmiz, o'sha asosan Jimat platformidagi o'rtoqlarimizni, o'sha paytdagi virtual o'rtoqlarimiz bilan bir-birimizni intervyu qilganmiz. Bemalol kim bilandir o'rtoq bo'lib olib, bemalol yozishib, o'sha Telegram, Skype'da ko'p gaplashardik. Skype'da gaplashib, o'rtoq bo'lib, ular bilan bir-biringizni kerak bo'lsa intervyu qilib tayyorlanib. Hamma universitetda o'zini 1 yil oldingi savollari talablar tomonidan, ya'ni o'sha Jimat klubda joylashtirilgan bo'ladi. O'sha savollarni ko'rib chiqsangiz, odatda savollar takrorlanish ehtimoli katta. Lekin ba'zi holatlarda bo'ladiki, yangi savollar bo'ladi, ya'ni situatsion savollar. Ya'ni siz gapirib beraverasiz, o'zingiz haqingizda, rezyumengiz haqingizda gapirib beraverasiz, sizga mana shu joyida qanaqa bo'lgan, bunaqa bo'lib qolgan degan savollar beradi. Bular endi tayyorlanib bo'lmaydi, kutilmaganda. O'zimda bitta holat bo'lgan, o'sha adashmasam shu Smithdan bo'lgan savolning bittasi. O'sha paytda misol topishga qiynalganman, ya'ni ethical dilemma haqida savol berilgan. Ya'ni ethical dilemma degani o'zbekcha aytganda ma'naviy nimaga kirib qolsangiz, oldingizda ikkita yo'l, bittasini tanlashingiz kerak bo'ladi. Bittasi to'g'ri, ya'ni etik jihatdan to'g'ri hisoblanadi, ma'naviy jihatdan. Ikkinchisi noto'g'ri, lekin siz undan deylik qanaqadir manfaat ko'rishingiz mumkin. Savol bergan, ya'ni ishdan o'sha payt savolning javobini topib yoki misollarni tayyorlab qo'yganim intervyu paytida ham juda ko'p qo'l kelgan. Chunki ethical dilemma haqidagi savollar intervyu paytida ham, ya'ni ishga kirgunchaga intervyuda ham ko'p uchrar ekan. Bu degani, masalan, bitta misol keltiraman, endi ko'pchilik balki tushunmayotgan bo'lishi mumkin, bitta misol keltiraman. Tasavvur qiling, ish paytida siz
menejersiz, yaqin o'rtog'ingiz kollejda ishlaydi, yaqin o'rtog'ingiz. Lekin sizga top management aytganki, agar ish vaqtida kimdir Facebook yoki YouTube'da o'tirgan bo'lsa, ogohlantirish xatini tayyorlagan degan topshiriq bergan. Siz keldingizda o'sha yaqin o'rtog'ingiz, kollejda ishlaydigan o'rtog'ingizni qaradingiz, YouTube kanalida deylik musiqa eshitib yoki ish vaqtida boshqa ish bilan shug'ullanib turibdi. Shunda nima qilasan degan savol. Ya'ni do'stingni ustidan o'sha shikoyat xatini yozasanmi yoki do'stingni ogohlantirib korxona kompaniyaga xiyonat qilasanmi? O'shadan mana shu holatda qanaqa qaror qabul qilishingiz haqida savollar ko'p uchraydi. Bu nafaqat o'sha intervyu paytida universitetga, balki ishga kirguncha ham bu savol uchrab qolish ehtimoli katta. Asosan mana shu jarayonlardan o'tganmiz. Keyin martdan boshlab maygacha rezultatlar kelishni boshlaydi. 5 ta universitetdan agar o'zim haqida so'raydigan bo'lsangiz, ikkitasidan rad javobi kelgan, bittasidan 50% scholarship, ikkitasidan to'liq kelgan. O'sha American bilan George Washingtonga. Juda ham yaxshi. Javobingiz uchun kattakon rahmat. Hozir bilamizki, ya'ni sizni hozir universitetni bitirganingizdan keyin o'sha yuqori xalqaro korxonalarda ishlayotganingizdan xabarim bor. Aynan finansga, trade'ga qiziqishingizdan xabarim bor. Ta'limda bizani Xan akademiyada bortda o'tirasiz. Juda ham ko'p maslahatlaringiz, o'sha moliyaviy natijalar bo'yicha ham ko'rib bergan o'zingizni, ya'ni qiymatlaringizni e'tirof qilib o'tmoqchiman. Bundan biz juda ham xursandmiz va bilamizki, kelajakdagi planlaringiz haqida ham yoshlarimiz so'rayaptilar. Ya'ni mana universitetlarni bitirdilar yoki yana qildilar. Kelajakda qanaqa planlari bor, nima ishlar qilmoqchilar, o'shalar haqida ham gapirib o'tsalar deyilyapti. Kelajakda ko'pincha hammaga maslahat beraman. 10 yil oldingi nimalar rejalarni tuzib qo'yinglar deyman, lekin ba'zan o'zimizda ham o'sha 10 yillik oldingi kelajakni ko'rishga o'zimiz ham qiynalamiz, chunki bu bilasiz, baribir kelajak bu mavhum tushuncha. Oldin universitetdan keyin qilgan ishlarim haqida biroz aytib o'tsam, universitet bitirganimdan keyin bir necha joylarga, o'sha aytganimdek, yuzlab joylarga ishga topshirganman. Keyin oxirgi bitirganimdan keyin ishlagan joylarimdan bittasi bu 72 Capital deyiladi, ya'ni brokerskiy firma, butik firm. Butik firm faqat 500 ming dollardan ortiq pul tikmoqchi bo'lgan, ya'ni birjaga pul tikmoqchi bo'lgan mijozlar bilan ishlaymiz. Faqat o'sha high net worth clients deyiladi, ya'ni puli ko'p mijozlar bilan ishlardik. Asosan men o'zim qilgan ishim equity analysis bo'lgan, ya'ni stoklarni o'rganganman. Endi men o'zimning yo'nalishim o'sha korxonada tech stoklarni o'rganganman, ya'ni o'sha biz o'zimiz tilimizda aytganda FANGs deyiladi. Bu Facebook, Amazon, Netflix, Google. Mana shu 4 tani asosiy kompaniyaning aksiyalarini o'sha tepaga pastga yurishini kuzatib turib, portfolioni har adashmasam seshanba kuni klientlar uchun yangilab turardik. Bitta holat esimda, o'sha Facebookda data leakage bo'lgan edi. Facebook bizni portfoliyomizda, portfelimizda eng katta ulushga ega edi. O'sha payt 208% edi. Ulushimiz Facebookga tikilgan. Portfolio degan tushunchani menimcha Google'dan qarab ko'rsa, bolalar tushunib olishadi. Hozir vaqt ketkazmaylik. 208% Facebookda bo'lgan. Data leakage paydo bo'ldi. Ya'ni ertalab, har kun ertalab yangilik ko'ramiz. Yangilikda aytishdiki, o'sha Trump saylanganda Facebookdagi ma'lumotlar o'sha Cambridge Analytica degan Angliyadagi kompaniya tomonidan o'g'irlangan ekan degan ma'lumotlar chiqdi. Hali aksiyalarga ta'sir qilgani yo'q. Shu bilan ertalab keldi menejerimiz, o'sha Michael degan menejerimiz bor edi. Ertalab keldik, birinchi qilgan ishimiz Facebookni 208 dan olib 0.8 ga o'tkazib qo'ydik. Ya'ni o'sha 2% ni Amazonga o'tkazib oldik. Aksiyalar hali tushmagan edi. Agar kech qolganimizda aksiyalar tushib ketardi va o'sha klient deylik, o'sha portfeli zarar ko'rishi mumkin qanchadir miqdorda. Mana shu asosiy ishim mana shu edi. Ya'ni analizlardan tashqari kundalik yangiliklardan boxabar bo'lib turib, o'sha o'zim top menejerimga asosan отчет tayyorlab turardim, hisobot tayyorlab turardim. U mana hisobotlarimni olishi ham mumkin, olmasligi ham mumkin. Lekin buning uchun deylik, biz o'zimizda ko'p uchrab turadigan sizni urushib bermaydi. Xato
nima qilgan bo'lishingiz mumkin, tahlil qilgan bo'lishingiz mumkin, bemalol hatto tahlil qilsangiz ham tahlil qilgansiz, sizga tushuntirib beradi, mana bu joyda bunaqa to'g'ri qilgansan, bu joyda bunaqa qilgansan. Hamma tahlillardan tashqari endi biz o'zimizni ishimizda intuitsiyaga ham ozgina joy bor edi. Ya'ni hamma tahlillar Facebook aksiyasini o'sishini bermoqda, lekin meni o'zim ichimdan sezib turibman, chunki Zuckerbergga yaqin o'rtog'im deylikmi yoki nimadir, yoki kimgadir yaqinligim borda Facebookda, ichimdan sezaman, baribir tushib ketsa kerak degan. Bunga ham joy bor, ozgina. Intuitionga joy bor edi tahlilda. Undan keyin shu ishlab yurgan paytimda 2018-yil may oyida edi. Adashmasam, O'zbekistondan katta delegatsiya bordi. O'zbeklar bilan Washington shtatida uchrashdi. O'shanda yurtdoshimiz Shavkat Mirziyoyev ham bor edilar. Washingtonda o'sha World Bank, Jahon bankini prezidenti bilan uchrashgandan keyin pastga tushayotganda birinchi qavatda o'zbekistonlik yurtdoshlar bilan Washington va uning atrofidagi yurtdoshlar bilan uchrashdi. Hamma bilan birma-bir qo'l berib, iliq ko'rishib, keyin to'xtadida birpas sizlarga shuni taklif qilaman, agar yo'q demasalaring, men bilan qo'shilib vatanga borib xizmat qilsalaring degan bir taklif qiluvdilar. O'sha 2018-yil mayda, haligacha esimda. Keyin ketdilar. Ketgandan keyin o'sha paytdagi yonlarida bo'lgan vazirlar, boshqalar, mutasaddi shaxslar bilan kontaktlar almashib oldik. Ya'ni biz telefon nomerlarimizni oldi, emaillarimizni oldi, biz bilan oldik, aloqada bo'lib turdik. Va shu bilan 2019-yil dekabr oylarida bu yoqda Washingtondagi ishim tugash arafasida edi, kontraktda edi. Keyingi ishim Manhattan'da Nova Scotia degan Kanadaning bitta banki bor. O'shanda financial data analyst degan joyga pozitsiyaga ishga topshirganman. Oxirgi intervyulardan o'tib bo'lganman. Manhattan'ga ko'chib o'tishim kerak bo'lgan Washingtondan. Bu yoqdagi ishdan oylik ancha yuqori bo'lgan. Adashmasam o'sha paytda 335 ming atrofida edi, yillik oylik taklif qilgan. Manhattan'ga ko'chib borish kerak oila bilan. Keyin o'sha paytda yana o'sha trade-off bo'lganda, O'zbekistonga qaytib ketsammi, yangi ish boshlasammi, Manhattan'ga ko'chib ketib. O'sha paytda O'zbekistonda Toshkentdagi Jahon bankining Toshkentdagi ofisidan bitta ishga topshirib qo'ydim. Ulardan ham oxirgi intervyulardan o'tib bo'ldim. Ular bilan taklif tushib qoldiki, keyin oila bilan maslahatlashib ko'rib, endi bizda sal boshqacharoq situatsiya, ya'ni aka-ukalarimiz hammasi Amerikada bo'lganligi uchun, ota-onam Toshkentda bo'lganligi uchun qaytib kelishga majbur bo'ldim. Majbur bo'ldim deb ayta olmayman, o'sha bir qarorga keldik oilaviy hamma tomonidan. Bu qarordan afsuslanmayman, chunki O'zbekistonda ham qilinadigan ishlar ko'p ekan. O'sha Jahon banki proyektlari va boshqa hozirgi kunda bo'layotgan kundan kunga yangi loyihalar bo'lyapti. U aytgancha Jahon bankidagi loyiha tugagandan keyin hozirgi kunda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan bo'layotgan bir nechta loyihalarda ishtirok etyapman. U yerda ham rahbarlik lavozimida. Umuman aytganda vatanda ham qiladigan ishlar ko'p hali. Albatta, juda ham xursandmiz, chunki siz qaytib kelgansiz, men qaytib kelganman. Xudoga shukr, hamma ishlarimiz yaxshi, davomli va foydali ketyapti. Kelajakda o'sha bo'ladigan ishlaringizda yoki rejalaringizda, qilayotgan planlaringizda omad tilab qolamiz. Bilamanki, yaqinda sizni juda ham professional yozilgan maqolangizni o'qib qoldi. Ya'ni uni Kunuzda ham chiqarishdi va juda ham ko'p joylarda chiqarishdi. Aynan o'sha koronavirus paytidagi krizis holati bo'yicha gapirdingiz. Bizda hozir juda ham ko'p yoshlarimiz, ya'ni talaba bo'ladimi yoki bilamizki, o'sha talabalarimizni ham asosan ota-onalari ya'ni moliyaviy yordam berishadi. Shuning uchun aynan shu statistikangiz bo'yicha, ya'ni kelajakda nimalar kutilyapti, ya'ni o'zingizni finansingiz bo'lganligingiz uchun O'zbekiston sharoitida, ya'ni nimaga ahamiyat berilsin, nimalarni ko'rishsin. Endi statistani o'qimagan insonlar ham bor. Bizda hozir 150 dan oshiq yoshlarimiz ko'ryaptilar. Shu to'g'risida ma'lumot bersangiz, ular albatta o'zligini ota-onaligida, balkim yoshlarimizni ichida biznesmenlar bor, ularga kerakli maslahat bo'lardi. Chunki men sizni ekspert jihatda o'sha maqolangizni o'qiganimda, to'g'risi hali siz yozgungacha bo'lgan vaqtda bunaqa maqola o'qimadim. Endi
o'sha moliyaviy tahlildan tashqari statistika bilan ham qiziqib turaman o'zim. Statistikada endi kelajakda bashorat qilib bo'lmaydi, chunki iloji yo'q. Hech qachon bilmaymiz. O'sha moliyaviy tahlillarda ham shunaqa nima deydi, o'zbekcha aytganda kutilishi mumkin bo'lmagan hodisalarni ham hisobga olib portfoliolarni analiz qilar, tahlil qilardik. Chunki bunga tarixdan misol keltiradigan bo'lsak, o'sha 9/11 11-sentyabrdagi nimani teraktni moliyaviy bozorga ta'siri, ya'ni moliyaviy bozori qo'lida bo'lmagan hodisalarni moliyaviy bozorga ta'siri. Ya'ni 2008-yilda o'sha biz bilgan mortgage tufayli, ya'ni o'zbekcha aytganda ipoteka orqali, ipoteka krediti orqali paydo bo'lgan krizis 2020-yilda hech kim kutmaganda biologik bir virusni moliyaviy bozorga ta'sirini hech kim kutmaganda. Misol uchun deylik bitta virus chiqibdi-da, uni o'sha medical science o'qiydigan talabalar yoki mutaxassislar hal qilib qo'yaversin, bizga nima farqi bor degan o'tirish iloji yo'qda, chunki moliyachisiz baribir sizga ta'sir qiladi bu narsa. Lekin bu darajada ta'sirini ham balkim ko'pchilik boshida e'tibor qilmadi, chunki agar iqtisodchi yoki moliyachi yoki statistika bilan shug'ullanmagan odam bo'lsa, buni kutishi qiyin edi. Chunki exponential growth degan narsa bor, ya'ni eksponensial o'sish deydi. Ya'ni o'sha statiyadan bitta misol keltirganman. Nilufar gulini botqoqni yuzini qoplab olish haqida bitta misol bor. Buni iqtisodda ko'p misol qilib talabalarga tushuntirishadi. Ya'ni nilufar guli har kuni 2 barobar o'sar ekanda. Misol uchun botqoqda bitta nilufar guli bo'lsa, ertaga 2 ta. Indinga 4 ta. Botqoqni butun yuzasini qoplab olish uchun nilufar guli 30 kun talab qilar ekan. Lekin qiziq narsada 30 kun bilan 29-kunning o'rtasidagi farqi 2 barobar. 29-kuni 2 barobar botqoqni yarmini qamrab olgan nilufar guli 30-kuni nima qiladi? Butun botqoqni qamrab oladi. Ya'ni 1 kundagi ta'siri qolgan 29 kundagi ta'siri bilan teppa-teng. Ya'ni 29-kuni nilufar gulini o'ldirmasa, botqoqdan ayrilib qolamiz. 29 kunga tegmagan bo'lsa-da, ertaga yana bitta ko'payadi degan fikrimiz noto'g'ri. Xuddi shunaqa virusni ko'payishini ham shunaqa o'sishini hech kim kutmadi. Buni ta'siri kelib baribir nimaga ta'sir qiladi? Ya'ni mablag'ga ta'sir qiladi. Ya'ni moliya bozoriga ta'sir qiladi. Moliya bozorida aksiyalarning narxi ya'ni tushib ketdi. Ba'zi nimalarda 20-30% ga tushib ketdi. Lekin bu yerda aksiyalarning tushib ketishidan tashqari bear market degan tushuncha bor. Ya'ni ayiq bozori deb aytamizmi? Shu statiyadan yozib o'tganman. Bear market 16 kunda sodir bo'ldi. Ya'ni 20% aksiyalarning 20% ga tushib ketishi tarixda hech qachon kuzatilmagan. 16 kun ichida. Undan oldingisi 29-32-yildagi shu buyuk depressiya paytida adashmasam 36 kun ketgan, 20% tushib ketishiga aksiyani. Bu undan ham tez sodir bo'ldi. Tushunamiz, bu tahlikali holat bo'lishi mumkin. Ko'pchilik uchun tarixda kuzatilmagan bir moliyaviy inqiroz keldi degan tushunchadan yiroq bo'lishimiz kerak. Chunki bitta sababi biz ham yillar davomida immunitet hosil qildik, ya'ni moliyaviy immunitet, tajriba orttirdik. Ya'ni moliyaviy inqirozlar bilan qanaqa qilib ishlash kerakligi haqida yetarli tajribaga egamiz. Ya'ni V shaklida deb hisoblaydigan bo'lsak, bu tushishni, ya'ni juda tez tushgan bo'lsak, yana shunaqa tez ko'tarilish ehtimolimiz katta. Bunda davlatlar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik va olib borilayotgan to'g'ri siyosat. Endi men aytganimdek juda kuchli mutaxassisman deb hisoblamayman, lekin meni bilishimcha 2020-yil oxirlariga borib iqtisodiy barqarorlik, ya'ni bu tomondan o'sha medical science bo'yicha o'qigan mutaxassislarimiz ham qarab turishmaydi. Ular ham vaksinasini topishga harakat qiladi va 2020-yil, balkim 2021-yil boshlariga kelib ancha barqarorlik kuzatiladi degan taxminim bor. Rahmat javobingiz uchun. Bizda juda ham ko'p savollar uchradi. Ya'ni savollarning ichida aynan siz gapirib o'tganlaringiz, ya'ni o'rtadan kirishganligi sababli, boshini ko'rishmaganligi sababli u savollarni o'tkazib yuborishga harakat qildim. Yoshlarimizdan xafa bo'lmasliklarini xohlardim. Sababi
Umid aka mani savolimni bermayapsiz deb yoki palonchisini savolini bermayapsiz deb aytishyapti. Juda ham xursand bo'lardim agarda bu savolinglarni ya'ni live kanalidan kommentariyaga olib o'tsanglar, agarda kerakli savolinglar, men juda ham xohlagan edim shu savolga javob olishni desanglar, albatta nabakam tugagandan keyin o'tga o'zlarini fikrlarini qoldiradilar deb iltimos qilamiz. Sababi bu savollarda ichida javob berganlaringiz ham bo'ldi. O'tda ya'ni juda ham oddiy savollar berishyapti. Uni bu yerda olib chiqish o'rinli emas deb bildim, lekin aynan hozir 1,5 soat vaqt mobaynida kerakli savollarni berib oling degan maqsadda biz ko'rsatuvimizni olib boramiz. Nabaka, hozir menda shunaqa taassurot bo'lyaptiki, men shu savolni berishingizni juda ham xohlagandim. Agar shu savolingizni bersam, men mana bunaqa javob berardim degan savol bo'lmadimi? Ya'ni bo'ldimi yoki bera olmay qoldimmi? Agar shunaqa bo'lsa, ayting yokida yoshlarimizga nima tilaklaringiz bor? Ular sizga o'xshab $98,000 grant yutishlari uchun ya'ni motivatsiya olishlari va dars tayyorlashlari va uning uchun nimalarga ahamiyat berishlari bo'yicha o'zingizga tavsiyalaringizni bersangiz deb ko'rsatuvimizni yakuniy holatiga olib kelmoqchi edim. Deyarli menimcha hamma qiziqarli savollarga yoki o'zim mo'ljal qilgan savollarga javob berib bo'ldik. Lekin ba'zi qo'shimchalar qilib o'tishim kerak. Xalqaro student bo'lib Amerikada yashash yoki qolgan boshqa Amerikadan tashqari bo'lgan boshqa 200 dan ortiq davlat yoki rivojlangan 20 ta davlatda o'qishni nisbatan qiyinligi yoki boshqa e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan jihatlarini gapirib o'tdik. Lekin buni mevasini unutmasligimiz kerak. Misol uchun hozir aytib qo'yishimiz mumkin, qiyin ekan, jimat topshirish kerak ekan, essay yozish kerak ekan, menga to'g'ri kelmas ekan degan tushunchadan yiroq bo'lishimiz kerak. Chunki buni mevasi kelajakda albatta beriladi. Ya'ni balkim o'sha moliyaviy mablag' sifatida, ya'ni oyligingiz nisbatan ko'p bo'lishligida yoki tajriba orttirishingizda mevasi albatta bo'ladi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak, o'zim ko'p misol qilib ishlatadigan bitta nima bor, termin bor, underdog advantage deyiladi. Ya'ni underdog degani o'sha qashshoq yoki qolganlarga nisbatan raqobat bardosh bo'lmagan odamlarning afzalligi. Ya'ni ko'pchilik o'tishi mumkin, uyimda internetim yo'q o'qishga, pulim yo'q, application essay yuborishga yoki boshqa muammolar o'ziga to'siq qo'yishi mumkin, lekin o'sha underdoglar, ya'ni o'sha odamlarni underdog deydi. Ularni yutug'i shundaki, agar o'zingizda o'sha yutuqlaringizni bitta ketma-ket bartaraf to'siqlarni bartaraf qilsangiz, kelajakda sizni muvaffaqiyat qozonishingiz oddiy yaxshi oilada katta bo'lgan boladan yuqoriroqligi bu statistika tomonidan ham isbotlangan. O'shaning uchun hech kim o'zini ko'nglini cho'ktirmasligini maslahat bergan bo'ladi. Chunki agar to'g'ri qo'yilgan strategiya deylik, strategiya to'g'ri qo'yilgan bo'lsa, bu yil bo'lmasa keyingi yil bo'lmasa undan keyingi yil albatta mana shu yutuqlarga erishish mumkin. Faqat ketma-ketlikda bundan o'tish kerak. Ya'ni ketma-ketlikda deylik birinchi jimatni topshirsin, agar bakalavr bitirgan bo'lsa. Keyin yoki agar angliyskisi past bo'lsa, birinchi ingliz tilini o'rgansin, IELTS topshirsin. IELTS topshirgandan keyin o'ziga ozgina dam bersin-da, jimat topshirsin. Jimat 5 yil valid, ya'ni 5 yil davomida tugab olgan ballingiz turadi. Hisob o'tadi. Keyin universitetlarni o'rgansin keyin. Chunki balkim oila qurishga to'g'ri kelib qolar endi 24-23 ga kirgan bola bo'lsa, mayli oilasini qursin. Hayot davom etaveradi. Lekin o'sha bosqichma-bosqich qilib sekin-sekin nima qilsa albatta niyatiga erishadi. Chunki o'zimda ham ko'p har xil holatlar bo'lgan, o'qisammi, o'qimasammi degan fikrlar bo'lgan. O'zim ham bakalavr bitirganimdan keyin taxminan 7-8 yildan keyin magistraturaga ketganman. Ba'zan odatda bolalar birinchi 2-3 yildan keyin magistraturaga ketishadi, lekin bizda ham har xil vaziyatlar bo'lgan. Endi to'siqlar ham desak bo'ladi, vaziyatlar ham bo'ladi. O'shalarning hammasini o'ziga to'siq deb sifatida ko'rmasin-da, bittalab o'tib, keyin maqsa albatta niyatiga yetadi. O'qishga borgandan keyin xalqaro student bo'lganda yana o'sha underdog advantage degan narsa ishga solish kerak. Ya'ni boradi, ko'radi,
amerikalik deylik bitta boy talaba bilan birga o'qiyapti, bir nechta boy talaba o'zini kambag'al his qiladi. Ba'zi holatlarda bo'ladiki, yonidagi o'tirgan o'rtog'i $500 yoki $1000 kostyumda o'tirgan, o'zi O'zbekistondan, Chorsudan olgan kostyumida o'zini xijolat his qilishi mumkin. Bu ham yana o'sha underdog advantage. Sizni o'sha kostyumda o'tirishingiz undan afzalligingiz u. Siz o'sha kostyumda yetib kelganligingiz mana shu marraga undan sizni yuqori turishingiz. O'shaning uchun hech qachon nima deydi? O'zini kamsitib yoki nima deydi? O'zidan ikkilanib, maqsadiga erishishdan qo'rqishi yuqori qilish, uzoqroq qilish kerak o'zi. Chunki siz yoningizda o'tirgan talaba yiliga $50,000 pul to'lab o'qiyotgan bo'lishi mumkin. Undan oldin $500,000 uni o'qishiga ketgan bo'lishi mumkin. Siz o'shani $500 bilan yetib kelgansiz. Bu degani siz undan afzalsiz degani. Agar u bilan bir xil vaziyatda bo'lganingizda undan ancha oldinga o'tib ketgan bo'lardingiz. Boshqa bir statistika bor, bunga gapimga isbot sifatida. Google yoki Amazonda ishlaydigan ishchilarni, menejmentda ishlaydiganlarni 70% adashmasam, 70% top universitetlardan chiqmagan. O'sha 50, 60, 100 talikda pastdagi universitetlardan, ya'ni Ivy League, Harvardda yoki boshqada bitirganlar, ularning qo'lida oddiy ishchi bo'lib ishlayotgan holatlari ham ko'p uchraydi. Yana bitta misol underdog advantage-ga mana shu. Endi yana xalqaro student bo'lganligingiz uchun ishga kirishim qanaqa bo'lar ekan degan savolga qaraydigan bo'lsangiz, bitta maslahat bergan bo'lardim. Har bir sohaning o'zida hard skilllar bor. Misol accounting bo'lsa, accountingda yaxshi Excel bo'yicha mutaxassis yoki CPA-larni olib, boshqa nimalarni, sertifikatlarni olib tayyor bo'lsangiz, amerikalik studentdan ko'ra sizni ishga kirish ehtimoli kattaroq. Yoki deylik, moliya sohasida bo'ladigan bo'lsa, moliya sohasida CFA degan sertifikat bor. Ularni olib qo'ygan bo'lishingiz mumkin yoki analiz qilish uchun ishlatiladigan ko'p toollar bor. Ulardan bittasi SQL ishlatiladi, Python ishlatiladi. Agar SQL, Pythonlarni yaxshi bilsangiz, yana amerikalik talabadan yoki mahalliy talabadan ko'ra ustunligingiz bor. Shuning uchun underdogligingizni, ya'ni kambag'al yoki pastroq joydan chiqqanligingizni yoki imkoniyati cheklanganligini siz afzallik sifatida, advantage sifatida ishlatganingiz ma'qulroq deb o'ylayman. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak. Nabika, kattakon rahmat ko'rsatuvimizga taklif qilganimizda yo'q demay javob berganingiz uchun, o'zingizni tajribalaringizni ulashayotganingiz uchun va hamma aytgan fikringizga qo'shilaman, chunki hozirgi aytib o'tganingizdek, o'sha underdogda qachonki ilm bilan harakat birgalikda bo'lsa, albatta yoshlarimiz muvaffaqiyatga ega bo'ladi. Xohishni o'zi yetarli emas, uning uchun harakat ham qilish kerak. Harakatni o'zi ham yetarli emas, chunki unga ilm olish kerak. Bu hamma gaplaringizga qo'shilaman va albatta keyingi ko'rsatuvlarimizda yana taklif qilib qolamiz, sababi bu endi webinar vaqtida karantin paytida onlayn ko'rsatuv qildik, lekin siz bilan yuzma-yuz o'tirib, yuzma-yuz gaplashib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olishga intilamiz va yoshlarimizga bergan maslahatlaringiz uchun va sababchi bo'layotganligingiz uchun kelajakda Nabika deb telefon qilib sizga men falon grant yutdim, kattakon rahmat, haqiqatda sizni o'sha ko'rsatuvingizni ko'ruvdim, o'sha GMAT Clubga a'zo bo'ldim aytganingizdek, o'sha GMAT Clubdan katta ma'lumotlarni oldim yoki mana bu veb saytlarni aytib o'tdingiz, ulardan ko'p ma'lumot oldim deb rahmat eshitishingizni juda ham istab qolamiz. Kattakon rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling, yana ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat. Yoshlarimizga esa savol bergan savollariga, qolganlariga albatta Nabika javob beradilar. Uni kommentariyada qoldirishingizni, o'sha Infactor kanalimizda, Edu-Action kanallarimizni tagida qoldirsangiz, albatta Nabika o'zlarining vaqtlariga qarab javob berishga harakat qiladilar. Rahmat Nabika. Ko'rishguncha. Salomat.